Abdulhamid Sulaymon o'g'li cho'lponning kecha va kunduz romani. 1-kitob. Hamal keldi, amal keldi. Xalq maqoli. Har yil bir keladigan bahor sevinchi yana ko'ngillarni qitiqlay boshladi. Yana tabiatning gildiragan tanlariga iliq qon yugurdi. Tollarning ko'k soch popuklari qizlarning mayda o'rilgan kokillariday silkillab tushmoqqa boshladi. Mustagida loyqalanib oqqan suvlarning g'amli yuzlari kuldi. O'zlari xorg'in-xorg'in oqsalarda bo'shalgan qul singari erkinlik nash'asini kemira-kemira ilgari bosadilar. Simyog'ochlarning uchlarida yakka-yakka qushlar ko'rina boshladi. Birinchi ko'ringan ko'klam qushi birinchi yorilgan bodroq nash'asini beradi. Buldir ekilib, ko'p qoshlarini qoraytirgan o'sma ildizidan yana bo'sh ko'tarib chiqdi. Muloyim qo'llarda ivib, suvga aylangandan keyin go'zal ko'zlarning supasida yonboshlashni muncha yaxshi ko'rar ekan bu ko'kat. Erkaklarning gullik do'ppisiga tegmay, yalang ayollar bilan ularning sochlari, gajaklari va ro'mol topuklari bilan hazillashib o'ynagan salqin shabada ko'klam nash'asi bilan shuhlik qiladi. Hayot nega bu qadar go'zal va shirin bo'ladi bahorda? Zebi, ya'ni zebinsaning qish ichi siqilib, zanglab chiqqan, ko'ngli bahorning iliq qovuri bilan ochila tushgan endi ustiga poxol to'shalgan aravada bo'lsa ham allaqaylarga, dala qirlarga chiqib yayrashni tusay boshlagan edi. Qish ichi ham ketuzilmagan sovchilar 1-2 haftadan beri kelishdan to'xtaganlar. Endi tashqari eshikning g'iq etishi 1-2 ayolning astagina bosib, baranjisini sudrab kirib kelishiga dalolat qilmas. Hali endigina 15-ga qadam qo'ygan bu yosh qizning go'dak ko'nglini uncha cho'chitmas edi. Ko'k derish bahonasi bilan 1-2 marta keng hovlilarga shahar ichida bo'lsa hamki, dala tuzlarga chiqib kelganidan beri ko'ngli qirlarni, dalalarni, ish qilib olis-olis joylarni yana ko'proq tusay boshlagan edi. Otasi bomdoddan kirmagan, onasi sigir sog'ish bilan ovvora, o'zi kichkina sahnni supurib turgan vaqtida tashqari eshikning besaranjon ochilishi Zebining ko'nglini bir qur seskantirib oldi. Bir qo'lida supurgisi, bir qo'li tizzasida yerga egilgan ko'yi eshik tomonga tikilib qoldi. Otasining odatdagi tomoq qirish va yo'talishlar bilan katta eshikning og'ir zanjirini sharaq-shuruq qilib tushirib, namozga chiqib ketganiga hali ko'p o'tmagan edi. Halol haromni ko'p ham farq qilmay turgan bu odamning avrotda o'tirish odatlari, hatto hammadan keyin qolib, masjid shamlarini puflab chiqish rasmlari bo'lardi. Aytgandek, eshikdan shoshilib kirib kelgan yoshgina o'zi tengi bir qizcha bo'ldi. Hali tuzuk quruq odam qatoriga kirib yetmagan bu qizchani katta xotinlarning oriyat paranjisiga burkaganlar. Paranjining uzun etaklari katta bir tugundek uning qo'ldig'ini to'lg'azardi. O'rangan qiz ichkari eshikdan xatlar xatlamas paranjini irg'itdi va o'zining bolalik ruhi bilan yugurganicha borib Zebini quchoqladi. Ikkalasi quvona-quvona ko'rishdilar. Supurga yetgan joydan nariga o'tmasdan yerga yonboshladi. Ikkala yosh yuzlari kulgan, ko'ngillari yozilgan, qultiqlashib ayvonga bordilar va Zebining otasi turib ketgan so'rining chekkasiga o'tirishdilar. Salti, ya'ni saltanat, erta saharda munoqa halloslab kelishining sababini hali aytgani yo'q edi. Ular ko'rishgan hamon yosh qizlarning o'z oralarida o'ta turgan mahram gaplarini gaplashib, tikayotgan kashtalari, piltaga kirgan do'ppilari to'g'risida bir-birlariga kalta-kalta ma'lumot berishgan edilar. Salti endi gap ochdi. Erta saharlab chopganim bekorga emas. Men ham sezganman. Yuragim bir qur seskanib ham oldi. Nimaga o'rtoqchon? O'zingiz bilgan sovchilar balosida qish ichi keti uzilmadi. Men ham bezganman, jonim qaqa. Shuning uchun bir qishloqqa chiqib kelsammikin deb edim. Nimasini aytasiz? Ariqdagi suv ham muzning tagidan chiqdi-ku. Zebining yuzini shu topda butun qish ichi to'planib qolgan xorg'inlikning asarlari egallagan edi. Uning ikkala yuzi ayniqsa ko'rpaning katta-katta qavg'iga tikilgan andishalik ko'zlari xovur bosgan oynakning betiga o'xshardi. Aksincha, Zaltining yuzlari charaqlagan yulduzday, sernash'a, quvnoq va har qanday andishadan yiroq bo'lib, ko'nglining chuqur burchaklaridan chiqib kelgan sevinch to'lqinlarini aks ettirardi. Shu uchun u Zebining so'ng so'zlaridagi og'ir mayuslikni payqay olmadi. Uning ko'zlari Zebida bo'lsa ham, nazarlari boshqa yoqlarda edi. Ena xonim bilasiz-a, yoyilma soydagi o'rtog'im bor-ku.
Zebi boshini ko'tarib o'rtog'iga qaradi. Shu qarash uning nechikdir enaxonni eslolmay turganini ko'rsatardi. So'ngra salti ta'rif qildi. O'tgan kuz biznikiga mehmon bo'lib kelishdi-ku, kelin bibisi bilan birga. O'shanda necha marta kishi yuborib chaqirtirdim, bormadingiz. Otangiz javob bermadi. Zebi bosh tepratdi. Ha, ha, bildim, bildim. O'zini ko'rganim yo'q-ku, eshitib bilaman. Ana o'sha qiz o'sha safar kelganida meni aytib ketib edi. Bahorlashib bir borib kelaman deb yurib edim. Yaqinda yana aytib yuboribdi. Shunga tengdoshlarim bilan bir borib kelmoqchiman. Sizni ham olib boraman. Qachon? Zebining bu kalta savolidan salti ko'p narsani angladi. Bu savol Zebining iloji bo'lsa shu kun paranjisini qo'liga olib, yopinib ham o'tirmasdan shu yerdan uzoqlashmoq uchun talpinganini ko'rsatardi. Shu uchun salti, men sizni olib ketgali keldim, aylanay dedi. Va ikki yosh, nihoyasiz sog'inchlar ichida yana bir-birlariga chirmashdilar. Odatda, onaning ko'ngli yumshoq bo'ladi. Zebining onasi Qurbon bibi, saltidan haligi chaqiriqni eshitgandan keyin, darhol rozilik berdi. Mayli, o'ynab yozilib kelinglar. Qish ichi yuraklaring g'ash bo'lgandir, yosh narsalar dedi. Zebi onasining beradigan javobini ilgaridan bilardi. Bu ona qizining saodatidan boshqa narsani bilmaydirgan onalardan edi. Dunyoda qanday yaxshilik va xayriyatlik bo'lsa, hammasini shu birgina qizi uchun istar va orzu qilardi. Lekin onaning rozilik so'zlariga bu birgina lekin elchib kelganidan bechora qizlar sevinish to'lqinlarini yana bir qur ko'tarishga fursat topolmadilar. Hamma jim qoldi. Har kim o'z oldida bir narsa topib shunga ko'z tikkan va u narsada Zebi o'z otasini, Qurbon bibi o'z erini, salti qobog'idan doim qor yog'ib turgan sovuq bir sofani ko'rardi. Bu bulutli havoni ochmoq faqat onaning vazifasi edi. Otasi bomdoddan kirsin dedi u saltiga qarab. Men o'zim yotoq bilan aytib ko'ray, yo'q demas. So'ngra Zebiga yuzlandi. Sen qizim, uyga joy qil, o'rtog'ingni o'tqiz, dasturxon sol. Biz otang bilan choyni so'radi ichib, haligi gapni gaplashamiz. Ikkala qiz ham og'iz ochmay jim qolishdi. Chunki Razzoq sofining mijozini ularning ikkalasi ham yaxshi bilardi. Sofiga eng ma'qul bir masalani bo'lsa ham uqtirib roziligini olmoq uchun yo o'zining piri yoki katta bir davlatga ega bo'lish kerak edi. U odam o'z tenglaridan hech birining hech qachon hech bir gapini tinglagan emasdi. Ayollardan maslahat ayniqsa o'z xotinidan bir taklif eshitmoq Razzoq sofining yana boshdan dunyoga kelishi kerak bo'lardi. Shuning uchun Zebi ko'zlari andisha bilan kengayib ochilgani holda indamasdan joylarini yig'a boshladi. O'rinlarni yig'ishtirib, nonushta joylarini tayyorlab bo'lgandan so'ng o'choq boshida choynaklariga choy tashlarkan, odamdan darak yo'q-ku deb so'radi onasidan. Qurbon bibi bir ko'cha eshigiga, bir yonboshdagi daraxtlar orasidan ko'tarilib kelayotgan quyoshga, bir o'choq boshidagi qiziga qaragandan keyin, bilmadim, avrot cho'zilibroq ketdimikin, sen choyni jindek qo'yib tur, chala qoldirgan yerlaringni supura tur, kelib qolar dedi. Zebi shu topda yana qaytib qo'liga supurga olishni istamasa-da, o'rtog'ining bu qiz enasining gapiga kirmas ekan degan o'yga borishini o'ylab, indamasdan supurgini qo'liga oldi. Va bir qo'lini bir tizzasiga qo'yib, sahn betini supura boshladi. Zebining choy damlab kelishini kutib, uyda dasturxon boshida o'tirgan salti, ikkala qanoti ochiq turgan eshik orqali bu holni ko'rganidan keyin, o'rnidan turib, o'rtog'ining yoniga chiqdi. Zebi uni uzr aytib qarshi oldi. O'rtoqjon dedi. Otam avrotda o'tirib qoldi shekilli, shunaqa odati bor. Endi yo'q kirib kelsa kerak, xafa bo'lmang-a. Bu so'nggi kalta jumlaning aytilishidagi samimiyat bir-biri bilan yaqin o'rtoq tutishgan yosh qizlardagina bo'ladi. Xafa bo'lmang-a deb turgan vaqtida Zebining yuzini ko'rish kerak edi. Bir qo'lida supurgi, bir qo'li tizzasida. Supurgi ham yerdan uzib olingan emas. Faqat bosh yuqori ko'tarilgan u butun vujud saltining ixtiyorida. Ko'ngil, orzu, sevgi, sevinch. Bular hammasi saltiga tomon uchadi. Unga tomon otiladi. Uni o'rab, uni aylantirib, uni quchadi. Zebining yuzlaridagi oyday tiniq va quyoshday yorug' bu holat moddiy haqiqatlar qadar ochiq ko'rinardi. O'rtog'ining bu samimiyatini salti ham ko'z bilan ko'ribgina emas, ko'ngil bilan ham sezib anglagan edi. Shuning uchun Zebining so'ziga javob ham berib o'tirmasdan birdaniga uning qo'lidagi supurgiga yopishdi. O'z ko'nglida supurgini olib, biroz supurishib bersa, haligi samimiyatga yarasha javob bergan bo'lardi. Zebi supurgini qo'ldan oldirdi, lekin o'rtog'i supura boshlagandan so'ng, "Voy, bu nimasi? Qo'ying o'zim supuraman." Yana supurgiga yopishdi. Salti bermadi.
Bu olmoq istadi. Salti qochdi. Bu quvladi. Shunday qilib, sahnni supurish o'rniga bu ikki o'rtoq butun hovlini boshlariga ko'tarib shovqinlar va qiyqirishlar bilan dunyoni buzib, bir-birlarini quvlashib ketdilar. O'z uyining qabristonlar qadar jimjit, xonaqoqlar qadar unsiz, o'z ko'ngli qadar tund va xomraygan bo'lishini istagan Razzoq Sofi xuddi shu ola to'polon ustiga kirib keldi. Eshikdan kirar kirmas ovozining boricha bu nima qiyomat degan shovqin solishi ikkala yosh qizni chaqmoq tekkan daraxtday turgan joylarda qotirib qo'ydi. Yo'qsa Sofi erining dindor xotini bo'lgan Qurbon bibi ham bas endi deb osmuncha qichqirmagan edi. Agar bu sovuq Sofi kirib kelgan bo'lmasa, ikki yosh qizning qish bo'yi to'plangan ko'ngil g'ashliklari biroz sho'xlik bilan ancha yozilgan bo'lardi. Zotan, ularning o'zlarini unutar darajada bir-birlari bilan bu xilda o'ynashuvlari, o'sha g'am-g'ashlar, purjinasining bo'shatilishi, siqintilar oqimining oqima to'g'onining buzib, oldinga tomon yo'l olishi emasmidi? Bunday telbalarcha ko'pirib toshuvlarni to'xtatmoq uchun ham albatta telbalarcha hayqirishlar, chaqmoq qadar quvvatli zarblar lozim bo'lardi. Razzoq Sofida bunday quvvat ortig'i bilan bor. Bu odam jadidnamo bir hamshaharning deganidek ko'rgazmaga qo'yilatilgan antiqa mahluqlardan edi. Aytishlaricha, uni ona qornidan sihat salomat tushirtirgan va birinchi dafa yurgaklagan kampir hazilkashligi va sho'xligi bilan xotin xalaj o'rtasida dong chiqargan hamro inaymish. Bolani yurgaklaganidan keyin hali u qadar odam kepadasiga kirmagan yuzlariga tikilgan va mana bu so'zlar bilan erkalatganmish. Aylanay mehmon, kimdan xafa bo'lib tushdingiz? Kim azor berdi sizga? Ayting, qovog'ingizni ochsangiz-chi? Yorug' dunyoga keldingiz. Shukr qiling, seviling. Mundoq bir kuling, kulimsirang, iljaying. O'shanda kulmagan Razzoq Sofi undan keyin ham kulmay o'tdi. Kulish bilan yig'lash orasida katta farq bor. Kulish bilan kulmasdan tikkina jiddiyat saqlab turish orasida ham anchagina masofa bor. Shu uchun Razzoq Sofining kulishlarini kulish deb bo'lmaydi. Kulmasdan chidab bo'lmaydigan maqomlarda ham u kuladi, lekin u kulish kasal odamning kulishiday og'ir, bir xil sovuq hazillarday malol keltiruvchi, yolg'on xushomatlarday ko'ngilga uruvchi bo'lardi. Bir kun Zebining juda jiddiy bir chehra bilan "Otam kulmas ekan-da" deganini eshitib Qurbon bibi koyib bergan edi. Shu haqiqatni aytgani uchun qizidan alayna oshkor koyingan Qurbon bibi bu haqiqatni o'zi o'z ko'nglida necha marta takrorlagan bo'lsa ekin. Til bilan birovning aybini aytish oson, o'z tili bilan o'z aybini aytadiganlar juda kam. Qurbon bibi har qancha so'zga epchil xotin bo'lsa ham, uni bu kamlar orasiga qo'shib bo'lmaydi. Qurbon bibi so'zga qancha epchil bo'lsa, Razzoq Sofi shu qadar kam gap, indamas, damini ichiga solgan ziqna odam edi. Tashqari olamda, ya'ni o'z hovlisidan tashqarida uning doimiy va birdan-bir vazifasi o'zidan ulug' va kuchlilar gapirsa, xovva xovva, demak o'zidan past va kuchsizlar gapirsa, yo'q yo'q degan ma'nida bosh chayqash bo'lardi. U yerda vaqtida uning og'zidan odam bolalari o'rtasida yuratilgan tuzuk, ma'nilik va gap desa bo'ladigan bir so'z chiqmas edi. Umuman, Sofining bu bobda o'ziga ko'ra asol bir maslagi bor. U o'zi maqtanib aytganidek, xotin xalaj oldida og'iz ochib, til qaldiratishni ravo ko'rmaydi. Bu til, deydi Sofi, doim Xudoning zikri bilan qaldiraydi. Bu og'iz hamma vaqt Xudoning zikriga ochiladi. Og'iz bilan til bandaning jismida eng aziz va tabarruk a'zolar. Ularni xotin kishiday past maxluq oldida xor qilinadimi? Bo'lmasa, Haq taoloning bandalari it bilan ham gaplasha bersin. Yo'q, xotin kishiga juda zarur gap aytiladi. U toifa bilan zaruriyat yuzasidangina gaplashiladi. Vassalom. O'zbekda axir har bir erkak o'z xotinini, o'z halol juftini, qizi yo o'g'lining nomi bilan atab chaqiradi. O'z xotinining ismini aytib chaqirish yaramaydi. Xotinining ismi Maryam, qizining ismi Xadicha bo'lsa, mu'min musulmon sharmu hayo yuzasidan bo'lsa ekan, xotinini Xadicha deb chaqiradi. Aksar ona bola baravar labbay deydi. Shundayda, oilaning haqiqiy egasi bo'lgan ota, "Kattangni aytaman, kattangni" deydi. Hatto shunda ham Maryamni demaydi. Bizning Sofi mu'min musulmonning bu urfiga ham amal qilmaydi. U o'z halol jufti Qurbon bibini hamma vaqt fitna deb chaqiradi. Fitna, salamni ber. Fitna, qiz o'lguring qani? Fitna, puldan uzat. Qurbon bibi Sofiga achchiq qilib bo'lsami? Yo o'zining yaratilish xamrida shu narsa bormi? Har qalay fitnalikdan, ya'ni makr va firibdan xoli emas.
Elining xotin xalaj oldida gapirmaganiga uncha xafa bo'lmasa ham, lekin o'z halol xotini oldida gapirmaganiga kuyadi va shu kuyish orqasida firib yo'li bilan ham sufini gapirtiradi. Ba'zida tillarini burro qildirib sayratadi. Buning uchun sufining achchig'ini keltiradigan emas, uning biroz g'ashini qo'zg'atadigan bir gap aytib qo'yadi. Ana shunda xotin xalaj oldida og'iz ochib til qaldiratishni sufidan ko'ring. Bay bay bay. Eshon bobom sizdan dilgir emishlar, deydi bir kun Qurbon bibi Sofiga. Sofining toshday qattiq va buyumdek harakatsiz yuzi birdaniga turli tuman o'zgarishlar va harakatlarga javlongoh bo'ladi. Nima deding, fitna? Nega dilgir bo'libdilar? Nazr qilgan ko'kilini kestirishga kelgan bir bolaga xushomad qilibsiz. Shu bas, endi bizning Sofi sizga usta bir xatibga aylanadi. Ishq ikki xil bo'ladi, fitna. Tushunmay gapirma. Ishqi majozi, ishqi ilohiy. Qurbon bibi bu so'zlarga tushunmaganligidan erini sayratib qo'yib o'zidan rozi erikadi. Shu uchun u, ha shundaymi, men bilmabman, omimanda, deb tezroq qochish harakatiga tushadi. Xotini burilib ketganidan keyin Sofi ham so'zdan to'xtaydi. Shunday qilib, Sofi joyi kelganda va g'ashiga tegilganda go'rda ham gapiradi. Ham gapirganda qanday? Uyida vaqtida Razzoq Sofi yo ariq bo'yidagi ko'katlarni yulib, yo eshik va darvozalarning bo'shalib qolgan zanjirlarini mahkamlab, yoki hovlida o'tin qirqib, yo bo'lmasa ikki qo'l orqasida dam ichkariga kirib, dam tashqariga chiqib, dam hovliga o'tib, lablarini ari chapqan odamday og'iz ochmasdan, indamasdan yuraveradi. Yoz faslida ko'proq kunduz uxlaydi. Kechalari tong yotguncha o'zi yolg'iz baland ovoz bilan oblohu aytib, o'z oilasini va qo'ni-qo'shnini uxlatmaydi. Eshon bobo bo'lmagan kunlari salqin xonaqoda juda mazza qilib uxlaydi, deydilar. Ba'zida boshqa muridlar uni ko'rpa to'shagi bilan hovuzga tashlar ekanlar. Uyda bo'lsa, uni xonaqo singari salqin qildirib, undan keyin cho'ziladi va peshindan keyin uyquga ketgan bo'lsa, shomga borib zo'rg'a turadi. Shunda ham Qurbon bibining qichqirishlari bilan namozgar aksari uyquga qurbon bo'ladi. Shu orqada o'z xotinidan ko'p ta'nalar ham eshitadi, ammo bu xususda tili qisiq, inday olmaydi. Qish faslida bo'lsa kechasi uxlaydi. Bir siqim kun bor. Uxlab o'tkazsam, Qashqardan ham olis qish kechasini qanday o'tkazaman? Uyqu umrning tanobi, deydi. Bu buyuk falsafa loyiq va munosib kishilarga aytiladi. Bechora oila a'zolari umuman xotin xalaj bu uyqu falsafasini bilishdan mahrum. Shaharda bo'lsa, o'z uyidan boshqa joyda bir kecha ham yotmaydi. Ishon boboning qaysi bir to'yida tong yotishga yaqin uyga kelib yotgan ekan. Shahardan tashqariga yurishi kam. Faqat Ishon bobo bilan birga, faqat o'sha kishi bilan to'ylarga, katta ziyofatlar, qovun va meva sayillariga boradi. Unda albatta 5-4 kun uydagi ko'rpa to'shagi soviydi. Qurbon bibining so'zicha dam oladi. Zebining ta'rifiga yayraydi. Bir marta qaysi bir to'y bir haftaga cho'zilib ketgach, 6-chi kuni bizning Sofi Ishondan so'ramay qochib kelgan. O'shanda Ishon bobo bir necha vaqtgacha Sofidan dilgir bo'lib yurganlar. Shu munosabat bilan Qurbon bibi yana bir marta oldi. Xast Ishon bilan birga borib, u kishi tufayli shuncha izzat-ikrom ko'rib, noz-ne'matga serob bo'lib, Xast Ishondan burun qochib kelganingiz nimasi? Shaharda ochilmagan do'koningiz yo to'xtab qolgan objuvoyingiz bormidi? Sofi yana past toifa oldida muborak og'zini ochib, aziz tilini qaldiratmoqqa majbur bo'ldi. Badbaxt fitna, qo'yasanmi, qo'ymaysanmi axir? Xubbil vatani minal iymon deganlar. Vatanni sevish iymondan axir. Bilmasang bekorda, vatani yo'q dunyoda lo'li xolos. Meni bevatan deb bildingmi? Sofi biroz qizib ham ketdi. Bu hovli joy otangdan qolgani uchun o'zimniki deysanmi yo? Unday desang, boshput olib, urusvoyning religa tushib, hayt deb Makatullaga jo'nab qolaman. Hovling boshingdan qolsin, fitna. Bu safar Qurbon bibi yalinib yolvorib zo'rg'a tinchitdi. Chinakam, Sofida hajga borish niyati kuchli. Har yili javraydi. 1-2 marta pasport ham oldi. Faqat nima uchundir oyog'ini o'z shahrining tuprog'idan uza olmaydi. Bu to'g'rida ham vatanni sevish iymondan deb vatandan kechib keta olmaydimi? Har qalay bir siri bor. Uning ma'lum bir kasbi, hunari yo'q. Na savdo sotib qiladi, na dehqonchilik ko'rinadi, na kosib hunarmandlik peshasini tutadi. Shu bilan birga dasturxoni nonsiz, qozoni issiqsiz qolmaydi. Qaysi bir olis bir qishloqdan o'gay egasi kelib, 3-4 kun qo'nib ketgan edi. U ham o'ziga o'xshagan mo'min musulmongina chol bo'lganidan juda topishdilar. Har kun xonaqoga birga borardilar. Sofi, bir gas peshasini tutmay o'tib ketayorsiz, tirsiz-a? Dedi unga gas xonaqoga keta turib. Dedi Sofi cho'zib va o'zidan xursand bir kulimsirash bilan kulimsiradi.
Mening davlatim hech kimda yo'q aka. Ishon bobo xudoyimning sevgan quli. Nozu ne'mat to'rt tarafdan suvday oqib turadi. Daryo bo'yidamiz u chanqaymizmi? G'alati ekansiz. Shu kulimsirash bilan yana biroz borgandan keyin bu safar jiddiyroq qilib dedi. Ahliyamiz ham uchiga chiqqan chevar, xudoga shukr. Ojizamiz ham do'ppi tikishga farang bo'lib chiqdi. Ro'zg'orning ko'p kamlarini o'zlari bitirishadi. Men bohuzur tasbihimni aylantirib yotsam bo'laveradi. Sofining o'sha akasi o'tgan yil kuzakda yana keldi. Ammo bu safar jiddiy bir masalani ko'tarib kelgan edi. Bir-ikki kun mehmon bo'lgandan so'ng gap ochdi. Sofi, o'zingiz vatan deysiz-u, vataningizni bilmaysiz. Sofi shu bilmaysiz degan narsaga tutoqib ketdi. Nega bilmas ekanman aka? Bilib gapirsangiz-chi? Jahlingiz chiqmasin, bilib gapirayotirman. Vataningiz ota-onangiz o'tgan, o'z kindigingizdan qon to'kilgan, ota-ona arvoyiga sham yoqiladigan joy emasmi? Sofi jim qoldi. Hatto ko'zlariga yosh kelganday bo'ldi. Nimaga indamaysiz deb so'radi akasi. Haq gapga nima deyman? Qiziqsiz. Bo'lmasa, vataningiz o'sha o'zimizning qishloq. Ha, o'sha qishloq. Ikkov ham bir nafas jim qolishdi. Sofi misbagini qinidan chiqarib, yana sekingina solib qo'ydi. Chol tizzasiga tushgan xazon bargini sopidan ushlab bildiratarkan dedi. Men sizni o'sha qishloqqa olib ketay deb keldim. Siz axir men bilan bir shapaloq yerni talashib, shu to'g'rida nari-beri bo'lishib, shu tufayli shaharga kelib qolgan edingiz. Sofi xursinganidan ovozi qaltirab dedi. Eski gaplarni qo'zib nima qilasiz? Bo'lar ish bo'lib o'tdi. Yeri ham qursin, meros ham. Yo'q, Sofi, unday demang. Akaning bu so'zi keskin ovoz bilan qo'mondon singari aytilgan edi. Sofi boshini ko'tarib, akasining yuziga tikilib qoldi. Akasi davom etdi. Yerdan aziz hech narsa yo'q. Otamiz rahmatlik, bobolarimiz, undan naridagilar hammasi bir shapaloq yerdan rizqini chiqarib kelgan. Rostmi? Sofi eshitilar-eshitilarmas qilib, rost dedi. Siz nega yerdan qochasiz? Sofi bu to'g'ri savolga boshqa javob eplay olmadi. Yer qani menga dedi. Bir shapaloq yeringiz bor, o'zingizga yetmaydi. Akasi dadil javob berdi. Javobga boshlarkan uning yuzlari kulgan, tishsiz kemtik og'zi sevinch bilan ochilgan edi. Soyning narigi yuzidagi do'ngni sekin-sekin olib tashlab yer qildim. Yana bir shapaloq suvlik yer bo'ldi. Endi odamdan u dastmoyadan qiynalayotirman. Nima qilay dedi Sofi, ovozi juda past edi. Qo'limdan nima keladi? Akasi bu safar jiddiylashdi. Shaharni tashlang. Sofi akasining so'zini bo'lib allanima demoqchi bo'lgan edi, u qo'ymadi. Siz shoshmang, gapni eshiting. Sofi jim bo'ldi. So'ngra akasi davom etdi. Shaharni tashlang. Bu hovlini soting. Shaharda hovli joyini yaxshi pulga oladi. Qishloqdan kichkina bir hovli olamiz. Buning yarim puliga yoki uchdan biriga, qolganiga asbob olamiz. O'z yerimizning yoni beridan bir parcha yana yer topamiz. Uni ham olamiz. Hali bardamsiz, birgalashib ishlaymiz, durustmi? Sofi indamasdi. Oq do'ppisini boshidan olib buklab o'ynardi. Qani bir narsa deng. Sofi hech narsa demay o'rnidan turdi. Yana damini chiqarmasdan ichkariga tomon bir ikki qadam bosdi. Keyin yana orqasiga qayrilib dedi. Men salla to'limni kiyib chiqay, jumani xonaqoda o'qiymiz, kech qoldik. Aksi xonaqoga ketayotib yana shu gapni qo'zg'atdi. Xo'p deng, qishloqqa ketaylik, o'lim haq. Ular vaqtda bir-birimizdan yiroq tushib, bir-birimizga tashna bo'lib olmaylik. Sofi bir uloqchi toyni ko'rsatdi. Jonivori, zapot bo'libdimi? Bay bay bay. Jimlik cho'kdi. Keyin yana gap boshlandi. Nima dedingiz? Gapiring. Kambir ham jon deb turibdi. Ana u, Umarali shug'ovining hammomi. 170 yil bo'lgan emish. Hali ham bir g'ishti ko'chgani yo'q. Ichiga kirsang jaranglaydi. Akasi o'z gapini yedira olmagach, Qurbonbibi bilan maslahat qilib turib, masalani Ishon boboga arz qildi. Ishon avval Sofi o'zi qani deb so'radi. Sofining akasi uyda qoldi, sal tishi og'ribdi dedi. Ishon kuldi. Tishi og'ribdimi dedi. Bay bay. Tish og'rig'i yomon narsa. Boring ayting. Kapponning burchidagi sartaroshga borsin. Omir solib, darig' olib tashlaydi. Tinch uyda qoladi. Boring. Amin Allohu Akbar. Shu bilan Sofining akasi noumid bo'lib qishlog'iga ketdi. U otiga otlanib, xayr manzur qilganda, Sofi ichkarida hikmat o'qib yotardi. Loksini yuziga tutib, darvoza oldigacha Qurbonbibi chiqdi. Uzun yangi bilan ko'z yoshlarini artib, qishloqqa mehmonni uzatdi. Qurbonbibining yonginasida turib, tiniq ovoz bilan, "Xayr endi. Adolatxon opamlar kelishsin. Tuhfachani albatta olib keling," deya sayragan Zebi mehmon ko'zidan yo'q bo'lgach onasidan so'radi. Nega odam kuzatgani chiqmadi? Qurbonbibi kaltagina javob berdi. Otangning fe'li qursin bolam dedi va ichkariga burildi. Qurbonbibining bundan boshqa tashvishlari ham yetib ortardi.
Mana bu qishloqqa mehmonning kelishi yana ortiqcha bir tashvishni qo'zib ketdi. Chinakam, bechora Qurbon bibi kiyim-kechak, ayniqsa yolg'iz qizning sepi xususida ko'p tashvish tortadi. Shunday tashvishlar ustida u chidolmay ketib ba'zi sufiga xarxasha ham qilib ko'radi. Unday xarxashalarga sufining sira tobi yo'q. Xudo yetkazadi deb ovozi boricha baqirish bilan javob qiladi. Qurbon bibi ham odam emasmi, chiday olmaydi. Bir kuni so'zlanib berdi. Xudo yetkazadi albatta. Shunda ham bandasi harakat qilsa, qimirlasa yetkazadi. Xudo sababni hal qilgan emasmi axir? Eshonoyim bir kun ishon shufidan sufidan o'qib berib kasbkorning qarzligini aytdilar-ku. Izoh. Diniy axloq kitobining muallifi Sufi Olayorning xalq orasidagi ismi. Ishon sufi. Bu kuyinishlarga Razzoq sufi javob ham bermadi. Indamasdan teskari burilib oldi. Qurbon bibi so'zdan to'xtamay, balki ovozini yana ham ko'tarib tushgan edi. Sufi o'zining odatdagi kalta so'zlaridan bittasini arang og'zidan chiqardi. Lekin chiqarganiga yarasha birakay qilib jahl bilan baqirib chiqardi. Bo'ldi deyman itvatcha. Otasi kirib kelganidan keyin Zebining ko'nglida o'ynagan istirob va hayajonlar Razzoq sufining nima bu qiyomat degan qiyomatidan qo'rqinchliroq edi. Sovuq bir sufining nazdida bu qadar vahimali bo'lib ko'ringan oddiy va tabiiy bir bolalik o'yini qafas darchasining ochilishini kutgan vaqtida darchaga kattakon bir qulf urilayotganini ko'rgan bir qushning istirobidan kam bo'larmidi? Ikkala qizning, ayniqsa Zebining ko'nglidagi istirob zotan sufi kirgandan so'ng avj olish kerak edi. Chunki qizlar sho'xlik va o'yinga berilib ketib, hamma narsani esdan chiqargan emasmidilar. Qorong'i qish kunlaridan qolgan dog'lar, to'rt devor orasida yashashdan kelgan chiqindilar, otalardan o'tgan zulmlar, sovchilardan yetgan tashvishlar barham yemaganmidi? Yoshlikning quvvatli to'lqinlari ularning barchasini bir bahor yomg'iri kabi yuvib ketmaganmidi? Shunday o'rtoqning shunday shirin muomalalari oldida shunday teskari, shunday o'jar va qaysar otaning borligi ham unutilgan emasmidi? Uyidan bir zumda borib kelaman deb chiqqan salti ham bergan va'dasini, uyini va ota-onasini unutib, qo'lida maymoq va tullagan bir supurgi bilan qolib ketmaganmidi? G'aflatda qolganlarning boshiga tushadigan tayoq yomon silketadi deydilar. Bu ikkala qiz o'yin va sho'xlik havasi bilan g'aflat dedilar. Sufining og'ir zarbi bilan o'zlariga kelgach, oldalarida zo'r bir tog' turganini ko'rib, ehtiyotsiz cho'chib ketdilar. Bu tog'dan o'tish kerak edi. Holbuki bu tog' bunaqa yosh bolalar o'ta oladigan tog'lardan emasdi. Ikkalasi ham istirobning bu og'ir yukini bir-birlarining ko'zlarida o'qidilar. Sufining baqirishidan so'ng biroz shoshib turgach, ular yugurgancha uyga kirdilar. Va o'zlarini eshikli derazaning panasiga olib, Razzoq sufining harakatlarini kuzata boshladilar. Ko'zlari sufida bo'lsa, quloqlari Qurbon bibining og'zida edi. Uning gapiradigan gaplari ularning ko'nglarida tugilgan og'ir va chigal tugunchakni yo yechib yuborajak, yoki yana battarroq chigallashtirib, ikki yosh narsani yana necha oy bir-biridan ajratib tashlayajakdi. Sufi bular uyga kirib olguncha eshik oldida bo'zarib, gezarib turdi. Bular uyga kirganlaridan keyin sallasini Qurbon bibiga uzatib, ustidagi malla yaxtagini olisdan turib kartga irg'itdi va o'zining oddiy ovozi bilan qanjiqlar deb baqirdi. Yosh narsalar o'ynashsa nima bo'libdi? Muncha endi zabtiga oldingiz, dedi Qurbon bibi. Gapirma eshak. Qurbon bibi jim bo'ldi. Sufi kart tomonga qarab yurdi. Kart ustiga dasturxon yozilib, bir mustavoq non bilan piyolada qiyom qo'yilgan edi. Sufi kartga chiqib o'tirgandan keyin Qurbon bibi o'choqdan choyni olib keldi. Sufining bu avzoyini ko'rgandan keyin ikki qizning bir qadar umidi ham uzilib bo'ldi. Zebi bu umidsizlikni yashira olmadi. O'ynashmay olaylik. Endi otam hech qayerga chiqarmaydi. Salt ham o'z tashvishini anglatdi. Nima qilamiz endi? Siz bormasangiz men ham bormayman. Enaxon toza koyitdi. Tek o'tirgan bo'lsak, ko'ngli yumshar-mi deykin, dedi Zebi. Salti indamadi. Birozdan so'ng yana o'zi ilova qildi. Ko'ngli o'lsin. Yumshagan vaqtini ko'rganim yo'q. Katta-katta xarsang toshlarni soy bo'yiga devlar tashlashgan dedi. Eng kattasini otamning ko'kragiga tashlab qo'yib, mana shu sening ko'ngling deganmikin yashama go'rlar. Bu gap Saltiga ta'sir qildi shekilli, pix etib kulib yubordi. Zebining bunga chinakam achchig'i kelgan edi. Qo'lini uzatib, o'rtog'ining og'zini to'sdi. Voy ana o'qizni. Yana besh battar qilasiz ishni, dedi. Sarti zo'r bilan o'zini bosib oldi.
Ikkalasi yana ko'zlarini miltillatib chol bilan kampirga tikildilar. Boyadan beri eriga qarab jim o'tirgan kampirning endi astagina kulimsirashi bularga jon kirgizdi. Ko'rdingizmi deganini qilib ikkalasi bir-biriga qarab olishdi. Chinakam, Qurbon bibi sufiga yoqadigan bir so'z topganday dadillik va bemalollik bilan kulib turib gap boshladi. Men Zebani bir joyga jo'natib yotirman. Sufi bu safar baqirmasa hamki, dag'al bir ovoz bilan so'radi. Qayerga? Nega? Oydin ko'ldagi xalfi ishonimizning kichik qizlari bir ikki to'rtog'ini bahorlashib ketinglar deb chaqirtirgan ekanlar. Shularning bittasi Zebi, yana bittasi uning o'rtog'i Saltanatxon ekan. Saltanatxon aravani qo'shtirib qo'yib, o'zi Zebini aytgani kelibdi. Yo'q desak qanday bo'ladi? Xotini nima desa yo'q deydigan Sufi bu safar birdaniga yo'q demasdan xayolga ketdi. Qizlar Qurbon bibining bu tadbirdan xursand bo'lib, yana umidlana boshlagan edilar. Qurbon xolam bo'pladi dedi Salt. Enam gapga usta, ishondan tushganini ko'ring. Ishon desangiz, otam o'lganini ham bilmaydi. Xudo uni ishonlar uchun yaratgan. Salt Zebining bu gaplarini eshitgandan keyin Sufining xo'p deb javob berishiga ishonib ketdi. Bir qo'lini o'rtog'ining bo'yniga tashlab, uni quchoqlar ekan, "Bo'ldi o'rtoq, endi jo'naymiz," dedi. "Sanamasdan 8 demay turing hali. Otam osonlik bilan ma'qul gapga ko'nadigan odam emas. Jim turib qolishini ko'ring. Hali ham churq etmaydi." Sukut uzoqqa cho'zilgandan keyin Qurbon bibi endi bu safar jiddiy bir chehra bilan, "Nimaga indamaysiz, xo'p deng. Katta odam uyat bo'ladi. Bir yaxshi xotinlari, bir otincha qizlari borki, o'zlarini bo'lsa o'zingiz bilasiz," dedi. Sufi negadir, "Bilaman, fitna, bilaman," deb qo'yib yana jim bo'ldi. Endi Qurbon bibi yana ham jiddiylashdi. "Bo'lmasa yo'q deng. Saltanatxonga javob beray, ketsin. Azonda kelgan edi." Shundan keyin Sufining tili aylandi. "Shoshma, fitna. Yo'q dema. Mayli, bora qolsin. Qachon keladi? Endingi erta bilan yoki kechqurun. Eshon oyimning raylariga qarasin." Sufi o'rnidan turdi. Kartan tushib kavshini kiyarkan, "Ovozim bor deb ashulaga zo'r bermasin," dedi. "Nomahramlarga ovozini eshittirsa rozi emasman." Bu safar odamga o'xshab gapirib, Qurbon bibini quvontirgan Razzoq Sufi shu so'zlardan so'ng yana o'z jimligiga qaytdi. Biroz so'ngra sallasini kiyib, yaqtagini qo'liga olgandan so'ng, "Xurjinni ber, fitna, bo'lmasa ikkita qop ber," deb qoldi. Qurbon bibi qopni uzatarkan, erining qo'liga shu topda biroz pul tushganini, endi kattaroq xarid qilish uchun bozorga ketayotganini va haligi zo'r iltifotning ham pulning kuchi bilan bo'lganini angladi. Sufi tomoq qirib eshikdan chiqarkan, uydagi ikki sho'x qiz yana bir-biriga chirmashgan edi. Qafasning darchasi ochildi. Endi qushlarga qanotlarini rostlab turib, pir etib uchmoqdan, keyin ko'klarga, fazolarga parvoz qilmoqdan boshqa narsa qolmadi. Paranjini yopinib o'tirmasdan, shundoq bosh ustiga tashlab, jimmatini xo'ja kursinga tutgan bo'lib yugurish kerak xolos. Faqat unda darchaning ochilganiga kim sevinadi? Shodlikni kim qiladi? Erkinlikning lazzatini kim totiydi? Shu qadar qaysar bir odamni bu qadar ustalik bilan yo'lga solgan onaning hurmatini kim o'rniga keltiradi? Uni kim quchoqlab, kim o'padi? Ikkala qizning uydan yugurib chiqib, bab-barobar Qurbon bibining bo'yniga osilishlari ana o'sha ne'matning shukronasi edi. Qizlar o'zlarining behad sevinchlarini yuzaga chiqarmoq bilan birga onaga bo'lgan minnatdorliklarini ham tegishicha izhor qilmoqqa oshiqardilar. Ular kampirga shu qadar osilib erkalik qilib, u bilan shu qadar qattiq o'ynashdilarki, kampir holdan toyib ketib kartga dumaladi. Bular qiyqiriq solishib tobiga kelgan choydishdek sharaqlashib, kampir bilan o'ynasharkan, u charchab intikkanidan zo'rg'a-zo'rg'a nafas olib, "Bas qizi qurg'urlar, bas deyman, bo'ldi endi. Yo'lingdan qolasan," deya so'zlanardi. Kampir yolvorgan sari bular avj olishar, biri qo'yib biri, "Shunaqa ekanmi? Voy tavvay, xalfi ishonning qizi chaqirtirgan ekanmi? Voy tavvay," deb uning eng qitig'i keladigan joylarga chang solishardi. Nihoyat, o'zlari ham o'lgudek charchab, kampirdan qo'l tortdilar va "Uh!" deb ikkalasi ikki tomonga o'tirdilar. Bular taraq-turuq eshik ochib, shoshilib ko'chaga chiqqan vaqtlarida, paxta zavodining ingichka tovushli jing'irog'i soat 12 bo'lganini bildirib qichqirardi. Saltilarnikida kechgacha safarga tayyorlanib, birozgina patir bilan somsa yopib, ko'cha eshigining chap biqinidagi katta kundadan aravaga xatlagan vaqtlarida kun botib borardi. Arava shahar ichidan chiqib, dala yo'liga kirganda, kechaning qora pardasi yer betini o'ragan edi. Qor ostidan chiqqan yerlar bahorning salqin havosi va yoqimli shabadasi ostida mudrashib yotardilar.
Oy hali chiqmagan. Faqat kechaning qorong'isiga o'chakishgan sanoqsiz yulduzlar tepada turib, mash'allarini yondirganlar. Xuddi peshona oldida ko'ringan eng yorug' bir yulduz, piyoz to'g'rab yotgan kelinchakning ko'zlariday pirpirab yonardi. Qizlar jim edilar. Aravakash zerikdi shekilli astagina ashula boshladi. Uning ashulasi ham xirgoydan nariga o'tmaganidan keyin salt ko'tarildi. O'lmasxon bormisiz? Durustroq aytsangiz-chi? Saltining yana bir o'rtog'i Qumri uning so'zini quvvatladi. Ha, rost, shunday yaxshi ovozingiz bor ekan, shuq-shuq aytmaysizmi? Keng dalada qancha cho'zsangiz, shuncha ketadi varanglab. Yigitcha kuldi. U qorong'ida sekingina orqasiga qayrilgan edi. Orqa safdagi qizlar chimmatini ko'tarib o'tirganlaridan ularning yuzlarini sal-pal ko'rsa bo'lardi. Kulimsirab turib qizlarga biroz qaragach, "Orangizda dong'i ketgan ashulachingiz bor turib, menga osilganlaring qiziq," dedi. "Biz suv bo'lmasa tayammumga yaraydigan ashulachilardan." Qizlar hammasi Zebiga qarashdilar. Har tomondan har xil ovozlar chiqdi. "Ha, rost, chinakam, indamay o'tirganimizni qaranglar-a, ashulachi oramizda-ku." Zebi churq etmasdan o'tirardi. Uning bunday qilishi ham shu xil taklifdan qo'rqqanidan edi. Albatta, yosh narsaning ko'nglida o'ynash, kulish va xushvaqtlik qilish mayllari boshqa har narsadan ko'ra kuchlik keladi. Lekin Zebi shunday bir otaning qizi kim? Uning qo'lida har qanday kuchli mayllarni ham yugallab tutmoqqa, ko'ngilining har bir havas va tilagini ko'ringan joyda bo'g'ib tashlamoqqa to'g'ri keladi ham. Zebi shunday qilishga o'rganib qolgan. Shuning uchun ham yigitning og'zidan o'z ismini eshitgach, badani durkirab ketdi. So'ngra qizlar tomonidan aytilgan so'zlar uni istirobga tushirdi. Nima deyishni bilmas edi. O'ylabroq javob bermoq uchun ko'ngilning talvasaga tushmasligi darkor. Holbuki, ko'ngil tashvishda va shu sababli talvasada. Aravakash u yoqdan turib, "Ha, barakallar, bor ekansizlar-ku. O'rtaga olinglar ashulachini," degandan keyingina Zebining tillari qaldiradi. "Gaplashib ketaylik, shunday qorong'ida jin urarmidi?" dedi bittasi. "Yaxshi emas. Shunday izim yo qorong'ida gaplashib ketaylik, shirin-shirin gaplardan." Aravakash uning so'zini yilib oldi. "Shirin-shirin gap o'rniga shirin-shirin ashuladan bo'lsin, opa. Ta'rifingizni eshitib, jigarlarimiz laxta-laxta qon bo'lib ketgan." Salti tekishdi. "Voy tovvay, laxta-laxta qon bo'lganmi? Jabr bo'lgan ekan." Aravakash ham bo'sh kelmadi. "Qon bo'lgan yuraklarni bir nafasda yozish sizlarning qo'lingizda, opalar. Biz ham dunyoga kelib bir yayraylikda." Yana indamasdan o'tirgan Zebiga endi bu safar salti yalindi. "O'rtoqjon, bir narsa desangiz-chi, hamma baravar tashna ekan." Zebi o'rtog'ini astoydil koyib berdi. "Sizdan kelgan gap shu mi hali? Otamning aytganlarini o'z qulog'ingiz bilan eshitib edingiz-ku. Eshitib netib qolsa nima bo'ladi, bilib turib?" Salti o'rtog'ini to'xtatdi. "Bilaman, o'rtoqjon, bilaman. Otangizning gaplarini bir emas, ikki qulog'im bilan eshitdim. Odamlar ichida, ko'pchilik orasida qistasa mendan xafa bo'ling. Bu yer dala joy bo'lsa, odam asari bo'lmasa, kechasi qorong'u bo'lsa, bir-ikki juft aytib bermaysizmi? Nomahramga eshittirib-a?" Zebi bu so'zni chin ko'ngildan chiqarib va jerkib turib aytgan bo'lsa ham, qizlar hammasi birdan kulishib yubordilar. Yana har xil ovozlar ko'tarildi. "Shu ham nomahram bo'libdimi? Shu o'lmasjona nomahram o'la qolsin." Zebi chinakam ranjigan edi. Yig'lamsirashga yaqin bir ovoz bilan saltiga, "Bunaqa qilishingizni bilsam kelmas edim," dedi. Qizlar ishning bu tomonga aylanganiga hayron bo'lishib jim qoldilar. Aravakash, "Ey tovba, ey tovba," deb o'z-o'ziga so'zlanib otni qattiq-qattiq 5-6 qamchiladi. O'z qadamlarini ildamlatib, aravani guldir-guldir g'ildirata boshladi. Hamma jim bo'ldi. Faqat salti bilan Zebi ikkov bir-birlari bilan pichirlashib so'zlashardilar. Bu pichirlash natijasida salti o'rtog'ini tinchlatishga muvaffaq bo'lgan. Buning ustiga yana qizlar yor-yor boshlaganda uning qo'shilajagi to'g'risida so'z olgan edi. Bir marta boshlangandan keyin undan narisi o'zi ketaveradi deb o'ylardi salti. Darrov qizlarga tomon burildi. "Qani qizlar, o'zimizning yor-yorni boshlaymiz." "Ha, balla," dedi aravakash. Qizlardan javob kutib o'tirmasdanoq salti o'zi boshlab yubordi. Uzun-uzun arg'amchiyo qizlar qo'shilishdi. Xalinchakka chekan ko'ynak yarashar, kelinchakka chekan ko'ynak yengiga tutqaydi. Bir ikki bayt o'tgandan keyin Zebining tiniq, g'uborsiz, jonon piyoladek jaranglab chiqadigan chiroyli va o'tkir ovozi qo'shildi. Bu ovoz peshona ustida pilpillagan eng yorug' yulduz singari boshqa ovozlardan ochiq ajralib turardi. Shu choqqacha yor-yorga quloq berib indamasdan, asta-asta otini qamchilab ketayotgan aravakash bu ovoz chiqishi bilan og'ir bir uh tortdi.
Qo'lidagi qamchisi daraxtdagi kuzgi yaproq singari zo'rg'a-zo'rg'a barmoqlariga osilib qoldi. Sadining didi to'g'ri chiqqan edi. Endi Zebi yor-yorni o'zi yolg'iz aytardi. Aravakash bilan birga qolgan qizlar hammasi bir quloqqa aylangan edilar. Ot bu go'zal ovozning shirin kuylari ostida boshini quyi solib, bo'ynini asta-asta likillatib bitta-bitta qadam bosardi. Yor-yorlar bitib, boshqa har xil kuylarga o'tildi. Endi Zebini to'xtatmoq mumkin emasdi. Zotan uning to'xtashini kim istar edi deysiz? Dalalarning keng quchoqlaridan uchishib kelgan mayin shabadalar qiz og'zidan chiqqan unlarni o'z qanotlariga mindirib allaqayerlarga, olislarga olib ketardilar. Xov yiroqlarda lippillab ko'ringan qishloq chiroqlari ham tepadagi yulduzlar singari shabada qanotlari bilan kelgan chiroylik unlarning zavqi bilan mast bo'lib yonardilar. Zebi yuragida tugilib yotgan zo'r tugunni yechib yuborgan edi. Razzoq sofining sovuq yuzlari uning ko'zlaridan yiroqlashganlar. Nasihat yo'li bilan minglarcha marta aytilgan va ta'kidlangan so'zlar unutilgan. Sovuq soflarning harom degan da'volari sinib, parcha-parcha bo'lgan. Nomahramlik safsatalari ot oyoqlari ostida yanchilgan. To'rt devorning bu tutqun qizi o'ziga o'xshagan tutqunlardan boshqa hech bir guvoh va tilchi bo'lmagan shu keng dalaning quloch yetmas bag'rida yillardan beri tugilib kelgan alamlarini kuyga aylantirib, cheksiz bo'shliqlarga yoyib yuborgan edi. Arava yakka qanotli kichkinagina bir eshik oldida to'xtab, aravakash bola qamchi sopi bilan eshikni qoqqanda va ichkaridan bir kampirning ingichka va jonsiz ovozi "Kim bu?" deb so'raganda odamlar bir uyquni urgan edilar. Kampirchaning so'rog'iga aravakash hazillashib javob berdi. Shahardan bir arava mehmon olib keldim, ena. Uyingiz kuydi dosa. Bir ikki kunda bor yo'g'ingizdan ajralib qoqlanasiz endi. Qani bo'ling, eshikni oching, qornimiz o'lgidek och. Qizlar kuldilar. Kampir qizlarning kulishini eshitganidan keyin mehmonlarning kimligini angladi. Ha, saltanatxonlardir dedi u. Shu so'z bilan birga kichkinagina zanjirning chirqilab tushgani va eshikning g'ichirlab ochilgani eshitildi. Kampircha eshikni ochar-ochmas sevinchlamoq uchun ichkariga yugurgan edi. Aravakash, qani tushinglar endi opalar deb muzaffarona bir ovoz bilan qichqirdi. Faqat uning bu chaqirig'i foydasiz edi. Chunki zanjirning zaif shiqirlashi quloqlarga kirar-kirmas, qizlar o'zlarini aravadan tappa-tappa tashlay boshlagan edilar. Yorug'idan ko'ra tutuni va buruqlashi ko'p fanarchani ushlagan kampir bilan birga zebilar tenglik bir qiz "Voyulayin, uxlab qolibman. Voyulayin, ko'zim uyquga ketibdi" deb xo' allaqayerdan uzr aytib chiqib kelgani eshitildi. Bu yoqdan "Voy aylanay, enaxon, jonim o'rtog'im, bormasiz" deb parandisini qo'liga olib salti yugurdi. Quchoqlashib ko'risha ketdilar. Boshqa qizlar bilan naridan beri qo'l uchun tekizib ko'rishgach, enaxon yana saltiga yopishdi va ikkalasi qo'ltiqlashib ichkariga tomon yurdilar. Ikkala o'rtoqning sharaq-sharaq gaplashgan, bir-birlariga sevinch bildirishgan quvnoq va baland ovozlari boshqa hamma unlarni bosib ketdi. Faqat ko'chada arava ustida boshqa hangomalar bo'layotgan edikim, bulardan haligi ikki baxtlining hech xabari yo'q edi. Saltining onasi bilan katta onasi uni o'zi tenglik yosh qizlar bilan birga olis joyga yuborarkan ehtiyot tomonini ham unutmagan edilar. Uning oyisi o'z qaynonasiga yosh qizlarning o'zlarini yuborib bo'ladimi? Qalay, bitta yarimtamiz birgalashib borsak bo'lmas deb o'zining eslik xotin ekanini bildirgan vaqtida qaynonasi juda keskinlik bilan javob bergan edi. Albatta aylanay, o'zlari yolg'iz borishadigan bo'lsa javob yo'q. Tandir oldida kuyib pishib, shabnam donalarida yirik-yirik terlarga botib, Zebi bilan birga patir yopayotgan saltiga bu maslahat juda yomon qattiq tekkan va u ham darhol o'z ovozini eshittirgan edi. Bizni bo'ri yermidi? Yosh narsalarga qarilarni aralashtirib nima bor? Siqilib bo'lmaydimi odam? Katta ona nevarasining bu erkaligiga faqat erkalik deb qaragan. Shu uchun aylanay bolam, patiringni yop. Kechga qolayotirsiz. Bu siz aralashadigan ish emas deb qo'yib, yana o'zining eslik kelini bilan maslahatini davom ettirgan edi. Maslahat natijasida qaynona bilan kelin uyda qoladigan bo'lib, 2-3 oydan beri bularnikida yashaydigan qarindoshlardan Sabri bibi degan kampir qizlarga ko'z quloq qilib berilgan edi. Bu qari kampirning qo'shilganiga qizlar xafa bo'lmagan, aksincha sevingan edilar. Bu kampir aravaga oyoq qo'yar qo'ymas qizlarning o'rtasiga joylanib olib, Zebining tizzasiga bosh qo'ygan holda uyquga ketgan va shu bo'yicha qishloqqa yetib kelganda ham ko'zini ochmagan edi. Qizlar o'zlarini tappa-tappa aravadan tashlab, eshikdan ichkariga kirarkan, Zebi sekingina kampirni uyg'otdi. "Enajon, turing, kelib qoldik." Enajondan javob bo'lmadi.
Zebu o'sha past ovoz bilan yana bir uyg'otdi. Enajon hali ham jim edi. Aravaning oldi tomonidan kelib aravakash ham yordamlashdi. Ho, xola, turing, kelib qoldik. Erkak kishining kuchlik ovoz bilan kampir ko'zini ochdi. Lekin uyqusirab turib, hozir aylanay, xo'p turaman degandan keyin yana uyquga ketdi. Zebi kamol hayron bo'lganidan aravakashning nomahramligini ham unutib, haligi tangriqosh nazari bilan unga qaradi. Bu vaqtda oy anchagina yuqori ko'tarilib qolgan edi. Aravakash yumshoqqina kulimsiradi. Yosh yigitning bu yosh shirin tabassumini oy yorug'ida alayna ko'ra olgan yosh qiz butun badanlaridan muloyimgina durkirash kechganini payqadi va qizarib teskari qaradi. U qarash aravakash yigitchaga ham boshqacha ta'sir qilgan bo'lsa kerak, kampirni turtib uyg'otmoq uchun qo'lini yuqori uzatdi. Shunda kampirning boshdagi boshqa bir qo'lning o'ziga kelib tekkanini boyagidan kuchliroq bir durkirash bilan sezdi. Erkak zoti bilan birinchi marta bu holda uchrashgan yosh qiz shu paytda biroz gangigan edi. Shuning uchun qo'lini darrov tortib olmasdan o'ziga kelgandan keyin birdaniga jerkib tortdi. Faqat yosh yigitning kuchli qo'llari uni mahkam ushlab kampirning boshdan pastroq tushirdi va ikkala yosh shu bo'yicha turgan joylarida turib qoldilar. Ichkarida o'tirgan baxtli mehmon o'zidan baxtli mezbon bilan birga ancha vaqt o'tgandan so'ng yo'qolgan ikki mehmonni izlab ko'chaga chiqqan vaqtida ko'chadagi ikki yosh vujud qo'llarini bir-birlaridan hanuz ajratib ololmagan edilar. Kampir esa ikki yoshning bu talvasali uchrashuviga quruq gavdasi bilan guvoh bo'lib, hali ham shirin uyquda tong qotib yotardi. Qizlarning bu itdek boyloqchisini ko'plashib uyg'otdilar. Ko'plashib aravadan tushirdilar. U salta bilan enaxonning qo'ltig'iga kirib, ko'zi uyquda davdiray-davdiray ichkariga yo'l soldi. Zeba ham boshqa o'rtoqlariday aravadan o'zini tap etib tashlamoqchi bo'ldi. Faqat qamchili yigit kelib yana qo'lini uzatdi. Va shuning uchun shuncha baland aravadan o'zini tashlagan eng so'nggi mehmonning oyoq tovushi hech kimning qulog'iga qoqilmadi. Mehmonlar osh suv taraddudiga yo'l qo'ymasdan sut qatiq bilan quruq choy ichib darhol o'tirgan joylariga uzandilar va aravada urinib kelganlari uchun uzanar uzanmas uyquga ketdilar. Aravakash ichkaridan chiqqan ikki non bilan bir piyola qatiqni ichib oldi-da, otni tashqariga bog'lab o'zi arava ustiga cho'zildi. Uyqusi qochgan edi. Miyasida umrida birinchi martaba o'laroq ajib va shirin xayollar aylanardi. Ko'kdagi oyga qarab yerdagi oyni o'ylar va boyagiday shirin-shirin kulimsirardi. Ichkaridagilar ham dong qotdilar. Faqat oralarida xuddi ko'chadagi yosh yigitcha singari uyqusi ochilgan, ko'kragidagi yangi, begona va shirin hislarni anglayolmasdan hayron bo'lgan birov bor edi. U ham ko'kdagi oyga qarab yerdagi toyni o'ylar va yuzlari anorday qizarardi. Shu topda qishloqning darbadar itlari avjga kelgan, har tomondan xurushlarni yuksaltirganlar. Tor ko'chaning tugalishidagi soy hamma uxlab jim bo'lganda haybatli ovozini boricha qo'yib yuborib, och yo'lbarsday guv-guv bukirardi. Enaxon yo'qsur bir oilaning qizi edi. Otasi uning yoshligida o'lib ketgan. Onasi ikkovi birgina akaning boqimiga qarab qolgan edilar. Akasi Xolmat esini tanigandan beri mehnat beshida chopadi. Hali eng o'yinqaroq bola vaqtlarida ham butun qishloqning podasini boqib, oilaning ehtiyojlariga biror narsa qo'shib turardi. Uning podachi bo'lgan vaqtlarini hali ham qishloq odamlari havas bilan eslashadi. Ko'cha-ko'yda unga yo'liqqanlar, "Podamizni yetim qilib qo'yding-da" deb boshlarini afsus bilan chayqab o'tishadi. Tez-tez bo'lib turadigan bu xil gaplar uning yuzini kuldirib, ko'nglini ko'taradi. Tinmasdan ishlash uchun bilagiga darmon va quvvat beradi. Uning o'z bisotida bir shapaloqqina sholi poyasi bor. U ham marhum qaynatasidan tekkan. Bor kuchini shunga sarf qiladi. Hammadan burun ish boshlab, hammadan kech tugatadi va hammadan ko'p urinadi. Shu bilangina olti jondan birikkan katta bir oilani naridan beri tebratib keladi. Onasi qarib, mukchayib qolgan, bir qizi bilan bir o'g'li hali yosh ko'tak, ro'zg'orning butun ishi xotini bilan singlisining bo'ynida. Uyikovi dala ishlarida unga yordam berishdan ham bosh tortmaydilar. Ularning dalada ham foydalari ko'p tegadi. Xolmat o'zi shuncha tirishib ishlab, katta ro'zg'orni yolg'iz boshla tepratgani uchun xotini ham, singlisi ham uni boshlariga ko'taradilar. Har to'g'rida uning talablariga xursandlik bilan ko'nib, hech bir ishda ko'nglini qoldirmaslikka tirishadilar. Mehnatdan boshqa hech narsani bilmagan bu yo'qsil yigitning qanday zo'r talablari bo'lar edi deysiz. Butun havaslar, talablar va o'ylar har nechuk bo'lsa ham shu oilani tebratib o'tish tegirasida aylanadi.
Albatta kelin ham, qiz ham yosh narsalar. Yoshlarning nozlari, injiqliklari bo'lmaydi emas. Ularning injiqliklarini butunlay haqsiz deyish to'g'ri bo'lmasa kerak. Chunki ular ham yoshlar. Boshqa o'z tenglari kabi ularning ham orzu-havaslari bor. Ko'ngillari ko'p narsani tusaydi. Zindondagi bandini hech bir xayol surmaydi deb kim aytadi? Gadoy podshoh bo'lmoq istasa yomonmi? Ba'zan shu xil kuchli talablar yo kelinda, yo qizda ko'rilib salgina yuzaga chiqa boshlasa, ko'pni ko'rgan ziyrak kampir darrov payqaydi va oldini oladi. Xolmatga sal og'ir keladigan bir ish bo'lsa, unga yetkazmasdan o'zi bir ish qilib bitiradi. Joyi kelganda muloyim gapirib, joyi kelganda popsa qilib, qiz yo kelinning ko'nglida ko'tarilgan havas olovlariga suv sepadi. U olovlarni avj olmasdan turib so'ndiradi. Ularning talablari juda o'rinli bo'lsa, o'zi ilojini qilib qondiradi. Ularning ko'nglini oladi. Xolmatni ortiqcha tashvishlardan qutqazadi. Shahardan saltalarning bir araba bo'lib kelishlari ham Enaxonning shu xil havaslaridan biri edi. Saltanatlar oilasi bilan Enaxonlar oilasi orasida ota-bobodan qolib kelgan bir do'stlik, qadrdonlik hukm surardi. Bu ikki oila kishilari yilda 1-2 marta bir-birlari bilan ko'rishib turardilar. O'tgan kuz xirmonlar olingandan keyin Enaxon bilan kelin saltanatlarnikida bir haftacha turib ketgan edilar. Shunda Enaxon o'z o'rtog'ini 1-2 tengdoshlari bilan birga bahorda qishloqqa chaqirib ketgan. Bahor kelib tabiat jonlangach, shaharga tushgan bir odamdan yana aytirib yuborgan edi. Kampir qizining bu talabini albatta o'rinli topardi. Enaxonning yonida bola chaqasi bilan birga bir necha kun yaylab kelgan kelin qizning fikriga jonu diridan qo'shilgach, kampirga hech bir gap qaytarish o'rni qolmagan edi. "Gaplaring juda ma'qul", dedi u. Shu to'g'rida maslahat boshlangandi. Buning ilojini o'zimiz qilishimiz kerak. Xolmat bechoraga hech bir og'ir tushmasin. Iloji bo'lsa unga bildirmaylik. Mehmonlar kelganda bilar. Enaxon kelinga qaradi. Kelin Enaxonning bu qarashdan "Qani gapiring, nima deysiz?" deganini anglagan bo'lsa-da, qaynona oldida birinchi bo'lib gap ochishni ep ko'rmasdan jim qoldi. Shundan keyin Enaxon bir narsa demakka majbur edi. "Mayli, siz o'zingiz bilasiz, oyi. Chaqirish kerakligiga yo'q demadingiz. Mehmon deganni non qoqiga chaqirib bo'lmaydi. Buni o'zingiz bilasiz." Kelin shu yerga kelganda bir og'izgina so'z bilan aralashib qo'ydi. Albatta, ayniqsa shuncha joydan keladigan mehmonni. "Xo'p, yaxshi bilaman", dedi kampir. U kelinining og'zidan gapini uzib olganday tez gapirardi. "Kuzdi ikkalang borib bir hafta turib kelding. Bechora xol bo'lsalar ham senlarni ko'p xursand qilib jo'natishdi. Ikkalang ham anchagina gapirib yurding." "Rostda", dedi Enaxon. "Uning otasi ham nihoyat bir ayronchi. Yer suvi ham yo'q, dastgohi ham. Ro'zg'or katta. Shunday bo'lsa ham bizga deb nimalarni qilishmadi?" So'nggi savolni kelin bibisiga bergan edi. U ham "Ha, nimasini aytasiz?" deb darrov tasdiq qildi. Shu bilan hammalari jim bo'ldilar. Kampir iloj axtarib uyiga botgan edi. U sekin-sekin og'il tomiga yotqizilgan shotining ikkinchi pog'onasiga o'tirdi. Qiz bilan kelin yerga cho'nqaydilar. Kampir shotining yon yog'ochini silab o'ynar. Enaxon og'zidan olgan saqichini qo'lida ezib, soqqa yasar. Kelinchak bo'lsa bir cho'p bilan yerni chizg'alar. Uchalasi ham shu ravishda uyga botgan edilar. Kampirning butun xayoli haligi to'g'rida bo'lsa ham ikki ko'zi bulardi. Bular esa dam bir-birlariga, dam kampirga qarar, dam yerga tikilardilar. Sukutni kampir buzdi. "Kambag'allik o'lsin, kambag'allik", dedi u. Chuqur bir uh tortdi. Hech bir ilojini topib bo'lmaydi. Biroz jim qolgach birdan ovozini ko'tarib, "Shuncha yerdan bizning suv koshimizni ichgani kelisharmidi? 3-4 kun turishadi. Durustroq bir narsa qilib qo'ymasak bo'ladimi?" dedi. Ular ikkovi ham uyg'onganday bo'ldilar. "Albatta, albatta", deyishdi kalas. Xuddi shu vaqtda somonxonaning yonida Xolmat ko'rindi. Bular unga qayrilib qaragali ulgurmasdan uning "Oyi, bormisiz?" degan ovozi eshitildi. Kampir suhbatni bo'lib o'rnidan turarkan, "Shoshmanglar, biroz o'ylaylik, ertagacha biror iloji topilib qolar", dedi va yugurib Xolmatning yoniga ketdi. Kechqurun yotar paytda kampir ikkovini yoniga chaqirib o'z fikrini aytdi. "O'ylab-o'ylab qo'limdan kelgani shu bo'ldiki, o'limligimga atalgan narsalardan birozroq ajratdim. Endi, yana, sen ham bisotingda boridan 1-2 narsa ajrat. Kelin, siz ham biror narsa qo'shing. Ertalab bitta yarimtani bozorga tushiraylik. Shularni sotib, pul bo'l olib chiqsin." Kampir o'limligiga atalgan narsalardan ajratgandan keyin gap tamom edi. "Bo'libdi, oyi", dedi Enaxon. "Mening bor yo'g'im o'z qo'lingizda. O'zingiz ajratib olasiz. Xayr, mayli. O'zim ham bir o'ylab ko'ray.
Men erta bilan sizga topshiraman, dedi kelin. Kampir turib yotog'iga ketdi. 2 yosh o'sha joyda o'tirib qolib, nima ajratish va nima berish to'g'risida maslahatlashdilar. Bizotdagining mazasi bo'lmaganligidan bu maslahat ancha uzoq cho'zildi. Har qalay, erta bilan kampirning qo'lida mo'jazgina bir tuguncha bor edi. Tugunchani xurjunning bir ko'ziga solgan bola yag'ir otni yurtirib shaharga tomon yo'l oldi. O'sha kuni saltanatlarga 2 chaqiriq yetkazilgan va katta xurjunning 2 ko'zi to'lib qaytgan edi. Mehmonlarga qo'lidan kelgancha yaxshi dasturxon solib, qo'ni qo'shni qizlar va kelinchaklarni chaqirtirib, allaqaylardan tori uzilgan dutorlarni toptirib kelgan va ularni xursand qilmoq uchun tirishib-tirmashgan Inaxon o'z ko'nglida yana xijolat tortishdan qutulmadi. Qadrli mehmonlarini yana allaqanday ziyofatlar, mehmondorchiliklar, takalluflarga ko'mib tashlamoqchi bo'lardi. Uncha narsa bo'lmaganda ham odamlar singari tuzukroq bir siylab yuborishni albatta lozim deb o'ylardi. O'z qo'lida bunday qudrat yo'qligini o'ylab, nomidlikka tushar, bo'g'ilardi. Yuragi yomon g'ash bo'lib ketganidan keyin chiday olmasdan kampirga aytib ko'rdi. O'lganim yaxshi mening, dedi u. Ko'ngildagidek bir siylab jo'natolmasam mehmonlarimni. Odatda yumshoq gapiradigan kampir bu gapga achchiqlandi. Bo'lmasa o'zingni bozorga olib chiqib sot, ko'ngildagidek mehmon qila olasan, dedi. Sizga odam ko'ngildagini hasratini ham ayta olmas ekan-da, dedi Inaxon. Ko'zlariga yosh olib onasidan uzoqlashdi. Xuddi shu hasratini tomorqa hovlichadagi ariq bo'yida o'tirib kelin bibisiga aytganida u darrov buning fikriga qo'shildi. Shunday yaxshi narsalarki, bularga qancha qilsangiz oz. Zebuxonni qarang, Zebuxonni. Kuzda biz borganimizda ko'rmagan edi-ya? Otasi o'lgur sovuq sofi javob bermagan ekan. Buncha ham ovozi chiroyli bu qizning. Ashula esa quloqing mast bo'lib oladi odam. Nafasi buncha issiq, buncha mazalik, buncha ta'sirlik. Shuni aytaman-da, suyuq osh qildik, oshqovoq somsa qildik, palov qildik, bo'ldi. Bundan ortig'iga mana shu kambag'allik o'lgur yo'l qo'ymaydi. Shu yerda chuqur bir oh tortdi. So'ngra yana so'zda davom etdi. Varaq somsalar qilsak, oqullardan g'alati mantilar, chuchvaralar qilsak, boylarnikida bo'ladigan dimlama qovurmalar qilsak, birdan tajanglanib o'rnidan turdi. Oshqovoq somsa, oshqovoq somsa, kambag'allik qursin ilohim. Kambag'al Xudoyimning suygan bandasi deydilar. Shuni suyga suygan bandaning holi, dedi Inaxon. Boyadan beri shu to'g'rida o'ylanib, oqqan suvga xashak tashlab o'tirgan kelinning yuzlarida xuddi shu paytda bir yoqimli kulimsirash paydo bo'lgan edi. O'rnidan turib, haligi shirin kulimsirachi borgan sari ochilgani va yoyilgani holda Inaxonga yaqin bordi. "Xafa bo'lmang, aylanay", dedi. "Men ilojini topdim. Boylarnikiga o'xshagan g'alati siyofat qilib jo'natamiz mehmonlarimizni." Inaxon bu ilojning nimaligini anglay olmaganidan hayron bo'lib kelin bibisiga qarar. Hali yuzi kulmas edi. "Nechuk?" dedi u va kelin bibisining ko'zlariga baqrayib tikilgani holda uning ikkala qo'lini qo'llari orasiga oldi. O'zimizning kuchimiz yetmasa, teng to'shlarimiz, o'rtoqlarimiz bor. Ularga aytib chaqirtiramiz. Inaxonning yuzi birdan ochildi. Lablariga keng bir tabassum yoyildi. U kelin bibisi topgan ilojni anglagan edi. "Mingboshning qiziga aytmoqchimisiz? O'sha chaqirsin deysizmi?" "U yo bo'lmasa kichik xotini Sultonxonchi, bularmikin?" Shu yergacha ular ikkovi bir joyda to'xtashib so'zlashmoqda edilar. Keyin "Bo'ldirishni menga qo'yib bering. Ishingiz bo'lmasin. Ish qilib mehmonlarni xursand qilsam bo'ldimi?" dedi. Shundan so'ng ikkalasi bel ushlashib uyga tomon yura boshladilar. "Yaxshi maslahat. Jon kelin bibi, bir ish qiling", dedi Inaxon kelin bibisini mahkamroq quchoqlab. Kelin birdaniga to'xtab, "Ularnikidan hech kimni chaqirtirdikmi?" deb so'radi. Inaxon ham yetgan joydan to'xtab, "Yo'q", deb javob berdi. "Kim biladi deysiz buni? Mingboshining falon falonlari bizning ko'ziga iladimi deb xabar ham qilmabmiz. Endi qanday bo'lar ekan? Biz shu kechaga mingbosh tog'aning qizi bilan kichik xotinini chaqirtiraylik. Kecha chaqirtirganimizda kelmasalar, bugun chaqirtirsak albatta kelishadi. Siz nima deb o'tiribsiz? Zebuxonning ovozi, ashulalari undan kattaroqlarni ham sudrab keltiradi. Siz xotirjam bo'ling. Men o'zim g'izillab chiqib kelaman. Bu kecha bitta yarimta ashula eshitib, suhbatni ko'rishsa, ertaga albatta chaqirtirishadi." Ikkalasi yuzlari yulduzday charaqlagan holda darchadan ichkariga xatlagan vaqtlarida Zebining qora sochim kuyga aytayotgan ashulasi quloqlarni shirin-shirin qitiqlamoqda edi. Bir tomchi suv dengizga aylangan bir kecha bo'ldi. Shu kambag'al, bebizat oilaning issiq va halol quchog'iga qishloq qizlari va yosh juvonlarning hammasi deyarlik to'plandi.
bevosita qo'shni bo'lgan xonadonlarning oshini oshab, yoshini yashagan kampirlari ham chiqishdilar. Bu kecha hatto shahar qizlariga poyloqchi bo'lib kelgan uyquchi kampirga ham jon kirdi. Uning jonlanganini ko'rganlar ixtiyorsiz yoyilib kular va chin ko'ngildan sevinardilar. Bir emas, ikki dutor va ikki yaxshi dutorchi, bir nechta o'yinchi, Zebaxondan boshqa yana ikkita ovozi durustgina yosh juvonlar kelishdi. Dasturxonga qaragan kishi bo'lmadi. Hech kim bu faqir va sodda hashamat ichida takalluf axtarmas. Ko'ngilning xursandliklarga bo'lgan kechsiz maylini qondirish bilangina ovora edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, dasturxon ustida du-du gaplashib, ayvonni ovozga to'ldirib o'tirgan qiz juvonlardan hech biri o'ng biqinida yonma-yon o'tirib, zo'rg'a dasturxonga qo'l uzatgan mingboshi oyimlarning shu ham mehmondorchilikmi degan ma'nida bir-biriga qarab lab burishtirganlarini payqamadi. Dasturxon yig'ilgandan keyin bazm boshlandi. Shundan keyin hamma o'zini unutdi. Hamma yosh bolaga aylandi. Uch ovozlik qizga yana bir nechtasi qo'shilib, yalla ohangi ko'klarga ko'tarilgandan keyin qishloqning past-past yiqiq yoriq devorlaridan osongina oshib o'tib, bitta yarimta yigit yalang ham to'plana boshladi. Ular xira yongan chiroqchaning yorug'i zo'rg'a-zo'rg'a yetadigan joylarda, ayvonning ikki yonida cho'nqayib o'tirishgan, nafaslarini ichlariga olgan edilar. Ular orasida Xolmat bilan aravakash bola ham bor. Ular ikkovi katta tut yog'ochiga suyanib tikka turardilar. Xolmat havas bilan qiziqib qarasa-da, uning ko'ngli tamom betaraf edi. Faqat aravakash yigit shuncha to'polon yalla orasida Zebining ovozidan boshqa ovozlarni nechkidir farq eta olmasdi. U ovozni eshitish bilan ko'nglining chuqur joylaridan xuruj qilib kelgan allaqanday totli bir sevinchini yashira olmadi. Zebini saning ovozini aytaman Xolmat aka dedi u. O'zi shu so'zni aytganidan keyin negadir biroz qizara tushib yerga qaradi. Chakki emas dedi Xolmat. So'ngra so'radi. Ota Zebinisami? Ha, Zebinisaxon. Yigitchaning shu xon degan qo'shimchasida mening Zebinisam degan ma'noda bir maqtanish, bir g'urur ohangi bor edi. Bu ohang juda ochiq eshitilgan bo'lsa kerakki, Xolmat darhol fahmiga bordi va "Aharomiy" degandek qilib unga qaragach, yurakdan urgan ekanda deb qo'ydi. Yigitcha bu so'zdan o'ng'aysizlandi va tona boshladi. Yo'g'i, ovozi soz deymanda ovozi dedi. Lekin tili gapirgani bilan yuragi yolg'on, yolg'on deb turganini o'zi ham bilar. Xolmatning ishonmasligiga aqli yetardi. Shuning uchun masalani chuqurlashtirmasdan so'zni boshqa tomongaroq burishni eb ko'rdi. Ovoziga nima deysiz? Chinakam qiyomata dedi Xolmatga. Ha, ovozi joyida. Saltanatxonning o'rtog'imi? Eng yaqin o'rtog'i. Kimning qizi o'zi? Razzoq Sufi degan bir odamning. Razzoq Sufi? Ha. Razzoq Sufi, xudo bergan lekin sufiga. Xaridori ham ko'pdir. Sochining ko'pligidan ostonasi yeyilib ketgan deydilar. Bilmadik, qaysi tolayi balandga nasib bo'lar ekan. Xudodan tilab turing, nomi shayton degan gap bor. Shu so'zlarni ayta turib, Xolmat ham yigitchaga shayton qarashi bilan qaradi. Shu vaqtda ashulachi qizlar yalladan to'xtadilar. Ingichka yo'g'on ayol ovozlaridan iborat kuchli bir xorning bor bo'lsinlar degan olqishi yuksaldi. Erkaklar o'z olqishlarini ichlarida saqlamoqqa majbur edilar. Ularning to'planganlarini bir-ikkita kampirdan boshqa hech kim bilmas edi. Yalla bitgach, ba'zi qizlar o'rinlaridan turib, uyoq-buyoqqa jilishdilar. Ba'zilari o'choq boshiga choy olgani ketdilar. Ba'zilari joylarini almashtirib, yaqin ko'rgan o'rtoqlarining yonlariga o'tib o'tirdilar. Endi erkaklar ham o'zlarini orqaroq olmoqqa majbur edilar. Ular ham jilishdilar. Mehmonlardan Qumrixon birdaniga tutning tagiga borib qolib, u yerda ikki erkakning o'ziga qarab kulib turganini ko'rgach, voy ola qolay deb uyalib orqaga qaytdi. Yana saltining yoniga borib o'tirgach, pichirlabgina, "Devaragimizni shundoqqina qishloq yigitlari o'rab olishibdi. Bilmasdan tutning tagiga borib qolsam, ikkitasi menga qarab baqrayib turibdi. Bittasi o'zimizning aravakashimiz" dedi. Bu vaqtda bu ikkala qizning nimalar deb pichirlashayotganidan vasvasaga tushgan Zebi sekingina bo'ynini cho'zib, gapga quloq soldi. U faqat Qumrining so'zini, "Bitta so'zimizning aravakash" degan so'nggi so'zni eshitib oldi. Yuragi o'ynadi va darhol burilib tashqariga qaradi. Chiroqning xira yorug'ida kampirlarning ivirsib yurganlarini ko'rdi. Boshqa hech narsa ko'rinmasdi. Yurak o'ynashi bosilmadi. Lablari titramoqqa boshlagan edi. Birdaniga o'rnidan turdi. Qizlar yo'l bo'shatdilar. Ularni oralab o'tdi. Ayvondan chiqib olguncha hammaning ko'zi unda edi. Ayvondan sahinga tushgach, qizlar yana o'z suhbatlariga mashg'ul bo'ldilar. Sahinda uni paylog'chi kampir qarshi olib peshonasidan o'pdi. "Ilohim, yomon ko'zdan o'zi saqlasin bolam", dedi. Ikkala ko'zidan yana bir martadan o'pgach, ichkari uyga tomon burildi.
Ha xola, uyda nima qilasiz deb so'radi Zeba. Uxlayin bolam. Men qari narsa, yarim kechagacha o'tira olamanmi? Sizlar yosh yalang, o'ynab kulib ko'ngillarni yozinglar. Men orom olay. Boyloqchining bu xislati hammaga ma'qul edi. Ayniqsa shu topda ko'ngli allaqaylarga tortayotgan Zeba uchun bu xil ezma kampirlardan ko'ra bu kamgap seruyqu kampir juda yaxshi edi. Yuragi urgan holda bitta-bitta bosib qorong'ilikka kirdi. U ham tut tagiga, katta so'rning yoniga borayotir edi. Qorong'ida turgan aravaga shigit yorug' tomondan kelayotgan qizni tanidi. Birdaniga, ana, o'zi kelayotir deb qichqirdi. Uning bu qichqirishi ixtiyorsiz bo'lgan edi. Allaqachonlar masalaning fahmiga borib qolgan Xolmat shu topda yigitchadan yiroqlashuvni ep ko'rdi. Unga ma'noli qarash bilan kulimsirab qarab, yelkasiga bir ikki urgach, umidsiz shayton dedim-ku uka, mana biz ketdik dedi va quyuq qorong'ilikka kirib yo'q bo'ldi. Yigit esa Xolmatning bor yo'g'ini farq etolmaydigan holda edi. Shunday paytlarda og'izdan ixtiyorsiz chiqishi lozim bo'lgan bor bo'ling, o'lmang kabi minnatdorlik so'zlari ham esga kelmasdi. U yuragini hovuchlagani holda ixtiyorsiz qari tutning yo'g'on badaniga yopishdi. Zebi yigitchaning ana o'zi kelayotir degan so'zlarini eshitgan edi. Agar esi o'zida bo'lsa, u ham qumri singari voy o'la qolay deb qaytib ketishi kerak edi. Holbuki u o'zini bilmasdan va hech narsa o'ylamasdan telba qadamlar bilan bitta-bitta bosib ilgari yurardi. Uning oyoqlari allaqanday yomon bir kuchning afsuniga ilashganlar. O'sha kuchning sudragan tomoniga borardilar. Yosh qiz o'z ko'nglining birinchi marta o'ziga begonalashganini, o'zidan boshqa bir kuchning ko'ngliga egalik qilganini sezardi. Zeba tegrasiga bir ko'z yugurtirib olgach, qadam bosishini sekinlatib, katta tutning o'ng tomonida to'xtadi. Yigitcha chap tomonda edi. Ikkalasi ham anchagina jim qoldilar. Qaysi biri oldin gap boshlashni va nima deyishni bilmasdi. Nihoyat yigitcha bir gap topgan bo'ldi. Bugun sahar aravani qo'shamanmi? Nimaga? Ketmaymizmi? Zeba javob bera olmay qoldi. Bu savolga javob bo'lgunday bir so'z uning shu topda juda yomon g'ovlab ketgan miyasiga yaqin kelmas edi. So'zga so'z qaytarmoq uchungina shoshiltirib nima qilasiz dedi va so'zlarning o'z og'zidan uzilib tushib borganini sezdi. Shu topda o'z ovozi ham o'ziga yot edi. Shu so'zlarni aytayotgan ovoz uning o'z qulog'iga soyning narigi betidan kelayotgandek eshitilardi. Yigitcha o'zini to'xtatib olgan edi. Endi u dadillanib va kulib turib qo'lini tutning o'ng tomoniga uzatdi. Faqat ikkalasining orasi ancha yiroq bo'lganidan boshqa bir qo'li uning qo'liga urinmadi. Holbuki Zeba birovning qo'l uzatganini payqaydigan holda emas edi. Yigitcha Zebadan muqobala ko'rmagach qo'lini tortib oldi va endi bu safar bo'ynini egib ikki ko'z bilan qizni axtararkan quvnoq bir ovoz bilan hali bir ikki kun o'ynaymizmi? Otkadan beramizmi? Dedi. Zebadan javob bo'lmagach ilova qildi. Xayr, mayli. Sizlar qachon qo'sh desanglar shunda qo'shaman. Zeba tutga suyangan, o'zining qayda turganini unutayozgan, shuncha gapga bir og'iz javob bermasdan og'ir o'ylarga to'lgan edi. U shu topda o'zining yaqin kelajakdagi qora kunlarini, qayrangda ko'rinishi ma'lum bo'lmagan baxti, dolayini o'ylardi. Uning butun baxti Razoq sofining johil vujudiga bog'liq emasmi? O'sha sovuq sofi shu quvnoq jonni va sayroq qushchani istagan vaqtida baxtli yoki baxtsiz eta olmaydimi? Uning bir og'iz ha yoki yo'q deyishi qiz bechoraning behad quvnab yayrashiga yoxud xazon yaprog'iday bir nafasda so'lib nobud bo'luviga yaramaydimi? Qiz sho'rlik, u bir umr qovog'i o'yiqliq va yuzi kulmas otadan hech bir xayriyat kutmaydi. Otasi to'g'risida o'ylagan vaqtida o'zini o'limga mahkum bir odam otasini mahkumaning jallodi kabi ko'radi va titraydi. Bu qishloq sayohati aravaka shigicha bilan tasodifan tanishib qolishi, shu tanishuv orqasida ko'nglida sezgani besaranjonliklar bechora qizni haligidek qora o'ylarni o'ylashga majbur qilgan edi. U xil qora o'ylar uning uchun yangi emas albatta. Yoshi balog'atga yetib uylari sovchilarning qatnov yo'llariga aylanganidan beri u sho'rlikning qora o'ylarga botmagan kuni yo'q. Faqat shirin bir umid bilan, ko'zda ko'rilib, qo'lda tutilgan naqd bir umid bilan birga kelgan qora o'ylar qiz bechorani yomon ezib tashlaydi. Bir ikki kundan beri ashula, o'yin deganda o'zini bilmas darajada berilib ketishi, shu istiroblarning xordig'ini chiqarish uchun emasmi? Ko'ngliga og'ir tashvishlar solgan yigitchaning shunday yonginasida juda shirin xayollar bilan birga juda qora o'ylarga botib turgan vaqtida birdaniga ayvon tomondan bir ovoz eshitildi. Hay, nima bu, hamma yoq jimjit bo'lib qoldi. Zebini saxon qanalar, saltanatxon aylanay, o'rtoqjoningizni topmaysizmi? Yana bir ovoz eshitildi.
Rosta, hamma yoq muzlab ketdi. Hay qizlar, sizga nima bo'ldi? Birdan bir necha ovoz ko'tarildi. Zemina Saxon. Qizlar o'rinlaridan turib, u yoq bu yoqqa yurishib qoldilar. Bu qichqirishlar har qanday og'ir uyqudan uyg'otishga yarardilar. Zeba ham yarim maslik holatidan seskanib uyg'ondi va apil-tapil javob qildi. Mana men, hozir boraman, hozir. Faqat bu safar uning ovozi kasal odamning ovozi singari darmonsiz va jonsiz chiqardi. Yigit buni angladi va tezgina boring, bemalol o'yin kulgingizni qiling. Hech narsadan qo'rqmang, hech bir g'am yeya ko'rmang dedi. So'ngra darhol o'zini tutning panasiga oldi. U yoqdan bir ikki qiz yugurib kelib Zebani yetaklab ketishdi. Shularning biri mingboshining kichik xotini Sultonxon edi. Bu safar faqat o'yin bo'ldi. Yosh juvonlar va qizlarning hammasini deyarli tortdilar. Shaharliklardan yaxshi o'ynagan qumri bo'ldi. Qishloq qizlaridan 2-3tasi yaxshi o'ynadilar. Hatto kampirlarni ham tortdilar. Yenaxonning onasi, O'zbakana va uning ustiga bukchaygan kampir o'yin qilgan bo'lib hammani ko'ldirdi. Yenaxonni ko'ndira olmadilar. U men xizmatlaringdaman degan bahonani qildi. Mingboshining qizi bir ikki aylanib to'xtadi. Kichik xotini esa ko'nmadi. Uni ko'p ham zo'rlay olmadilar. Zebi esa dutorchilar va ashulachilar bilan birga yengil-yengil yallalar qilib turdi. O'yin tamom bo'lgach, palov dasturxoni yozilganda oy ancha balandga ko'tarilgan edi. Oshdan so'ng qishloq qizlaridan o'ziga durusroq bir dehqonning qizi o'rnidan turib, "Ertaga mehmonlarni biz kutamiz," dedi. Shundan keyin mingboshining kichik xotini Sultonxon katta kundoshining qizi bilan gapni bir joyga qo'yib o'rnidan turdi va Enaxonga tomon yuzlandi. "Bo'lmasa, mehmonlaringiz endinga biznikida bo'lishadi," dedi. "Tuzukmi? Endi bizga ruxsat." U kundoshining qizi bilan birga ayvondan pastga tushib, kapshini kiya boshlagach, boshqa qizlar ham bitta-bitta o'rinlaridan turdilar. Shunday qilib, bu qiyomat yig'in kecha yarim bo'lganda, guv-guv bilan tarqaldi. Kundoshining qizi bilan apoq-chapoq bo'lib, uyiga qaytgan Sultonxon, mingboshining shaharga ketgan bo'yicha qaytmaganini bilganidan keyin o'z uyiga kirdi va joy solib, yechinib o'tirmasdan, shundoqqina to'shakchaning ustida birgina yostiqqa bosh qo'yib uyquga ketdi. Ertalab uyqudan ko'zini ochganida, bosh tomonida yon qo'shni xotinlardan umrini sabiy o'tirardi. Tez-tez chiqib, mingboshi oilasining ro'zg'or ishlariga qarashib, ko'rpa va to'llari bo'lsa qavib, paxtalarni savab beradigan o'rta yoshlardagi bu xotin shu yo'l bilan kichik qiziga sep orttirardi. Katta qizini bundan 2 yil burun chiqargan, endi bu qizi odam ko'ziga ko'rinib kelardi. Sultan ko'zini ochar-ochmas, "Yaxshi chiqibsiz, umrini saholat," dedi. "O'zim ham chaqirtirmoqchi edim. Ertaga Enaxonlarnikidagi shaharlik mehmonlar chiqishadi. Osh suvga qarashib bermasangiz bo'lmaydi. Bugun bir ikki tandir patira yopib qo'ysak deyman. Men ham shu to'g'rida siz bilan gaplashgani chiqib edim," dedi Umrini Sabibi. "Juda yaxshi bo'libdi. Nonushtani qilib xamirga urina beraylik bo'lmasa. Bir ikki joyga borib, dutor-mutor surat keladigan ishlaringiz ham bor hali." Umrini Sabibi o'tirgan qo'yi surinib Sultonxonga yaqin keldi. "Men sizga boshqacha maslahat bilan chiqib edim," dedi. Bu so'zlar yarim pichirlash bilan va ham ko'zlar ikki tomonga alanglab turib aytilganidan kelinchakning ko'ngli duv etib ketdi. U ham Umrini Sabibi tomonga o'girildi. "Nimaga pichirlab gapirayotirsiz? Nima demoqchisiz? Yaqinroq kelsangiz-chi, imillamay qoling, ilohim," dedi. Umrini Sabibi endi kelinchakning xuddi quloqiga egildi. "Shaharlik mehmonlarni ertaga chaqiribsiz, eshitdim. Kecha kechqurun mening bahrim o'sha yerda edi." Shu so'zni aytgach, u bir nafas chim qoldi. Kelinchakning kichkina, qop-qora va o'ynoq ko'zlari keng ochilib, qo'shni xotinning og'ziga tikilgan edi. Umrini Sabibi yana bir qur ko'zlarini janinglatib olgach, "Kishi degan o'z tomiriga bolta chopadimi?" dedi. "Kechasi bilan uxlayolmasdan shuni o'ylab chiqdim." Sultonxonning rangi o'cha boshlagan edi. Ikki betidagi shapaloqday qiziliga so'lg'inlik yugurdi. Og'zi yarim ochilgan, ko'kragi bir yotib bir turmoqda. Darmoni tanidan uzoqlashib borardi. "Gapiring tezroq, nima demoqchisiz?" dedi u hansirash bilan. Umrini Sabibi bo'ynini imkon boricha cho'zib turib, ochiq eshikdan tashqariga qaradi. So'ngra yana kelinchakning quloqiga egilib dedi. "Kelin bo'lib kelganingizga endi 5 oy bo'ldi," dedi. "Halitdan boshingizga yangi kundosh orttirmoqchimisiz? Eringizning qayliqbozligini bilardingiz-ku." Sultonxon, "Voy o'la qolay, jinni bo'libman men," deb qichqirdi va yuzini yostiqqa qo'yib, chap qo'li bilan boshiga mushtladi. "Yoshlik qilib siz aylanay, bilmabsiz. U ashulach qizning dovrug'i dunyoni bosdi. Hammaning og'zida o'sha, eringizday uchiga chiqqan xotinboz, u bulbulnikiday ovozni o'z quloq bilan eshitsin-u, darrov sochib qo'ymasin, bo'ladimi, qalay?" Kelinchak birdaniga yotgan yeridan turib, Umrini Sabibining yelkasiga osildi. "Nimasini aytasiz, xolajon? Men esimni yetman, esimni. Endi nima qildik? Aytsangiz-chi, nima qildim endi men?" Umrini Sabibi uning boshini muloyim-muloyim siladi.
Endi hovliqmang, dedi u. Bular ish bo'ldi. Bir ish qilib zarar yetadigan tomirini kesaylik. Endi iloji bormi, qalay? Shoshmang, o'ylaylik. Bir maslahat topilib qolar. Ikkalasi jim qolib o'yga botdilar. Umrinisa bibi oq doka ro'molining uchini tugumlab o'ylanar ekan, kelinchak esa qo'lidagi tilla uzugini barmog'idan olib, o'sha bilan o'ynarkan xayol surardi. Birdaniga tilla uzukni o'zi ko'zi oldiga olib bordi. U yoq bu yog'ini aylantirib, xub qaragandan keyin sekingina qo'l uzatib, uni Umrinisa bibining sinchalag'iga kirgizib qo'ydi. Bu vaqtda zo'r berib o'ylamoqda va tadbir axtarmoqda bo'lgan Umrinisa bibi tilla uzukni o'zga qo'ldan o'z qo'liga o'tganini ikki ko'z bilan ko'rib tursa-da, bu katta topishning qimmatini payqay olgani yo'q edi. Keyin uzukka qarab turib, uning qanday qimmatli narsa ekanini, qizi Bahri uchun zo'r bir davlat qozonilganini eslagach, sevinchdan yuzlari alvon tovlanib ketdi va tezgina uzukni barmog'idan chiqarib, ro'molning uchiga mahkam tugib qo'ydi. Qani gapiring, xola. Nima deyishimga hayronman. Mehmonlarni chaqirib qo'yibsiz. Endi bir iloj qilib qaytarish kerak. Kundoshlaringizga bildirmasdan ish tutish kerak. Xayriyatki, kundoshingizning qizi chaqirmabdi. U chaqirganda yomon bo'lardi. Men o'lgur, o'sha kuni Zebaxonning ovoziga mast bo'lib, hech narsani o'ylay olmabman-da. Kundoshimning qiziga siz chaqirsangizmikan, men chaqirsammikan deb maslahat solibman-a, meni qarang. Xayriyat u qiz eslilik qilib, men buvimdan beruxsat mehmon chaqirmayman. Siz kattasiz, o'zingiz chaqiring dedi. Aslini o'ylaganda u ham espastlik qilibdi. Lekin uning bu espastligi sizning foydangiz. Umrinisa bibi birozgina jim qolgach, yana kelinchakning qulog'iga egildi. Endi siz bir ish qilib tobingiz qochgan bo'lasiz-u, men borib Enaxonga aytaman. Boshini ko'tarib qolsa, men o'zim xabar qilaman deyman. Shu bilan qolib ketadi. Mehmonlar bugun erta qaytib ketishar emish. Zebaxon juda so'f odamning qizi ekan. Odasi 1-2 kunga bazo'r ijozat bergan emish. Kelinchak hali ham o'ziga kelmagan edi. Yana Umrinisa bibining bo'yniga osildi. Qanday bo'lar ekan? Juda xunuk bo'ladi-da. Butun qishloqqa gap tarqaladi. Bu kundoshlarim deng tarqatmay qo'yishadimi? Boshqa bir ilojini topsak yaxshi bo'lardi. Kelinchak Umrinisa bibining ko'zlariga biroz tikilib turgach, shu topda onam notop bo'lib chaqirtirsa xafa bo'lmas edim dedi. Bo'lmasa, onangizni kasal qilaylik. U sizni jadallatib chaqirtirsin. Siz uzr aytib jo'nay bering. Shu shahardik qizlar ketguncha onangiznikida turganingiz ham yaxshi. Buni qanday qilamiz? Bu oson. Men hozir paranjimni yopinib, sizlarnikiga jo'nayman. Hamma gapni onangizga o'qitirib, tezdan qaytaman. Orqamdan dumma-dumma odam keladi. Siz ketaverasiz. Kechpayt men o'zim kirib, Enaxonga aytib qo'yaman. Kelinchak bu maslahatga tamom qoyil bo'lgan edi. Umrinisa bibining ko'zlaridan o'pdi. Bu yaxshiligingizni bir umr unutmayman, xola dedi. Qizingizni xudo xohlasa, o'zim to'y qilib o'zim uzataman. Siz darrov jo'nang. Ana, mustovoqda non, digobchada mayiz bor. Nondan, mayizdan olib yerga tushing. Tez bo'ling, jon xola. Umrinisa bibi irg'ib o'rnidan turdi. Non bilan mayizning hammasini ro'molchasiga tugib uydan chiqdi. Uning uydan chiqib, o'z hovlisiga tomon ketayotganini kelinchak eshik oldida kuzatib turdi. Tashqarida kundoshlardan bibi Umrinisa bibidan nima qilib yurganini so'ragan bo'lsa kerak, u kichkina darajani ochib, bir oyog'ini o'z hovlisiga qo'yarkan baland ovoz bilan Sultonxon ertaga mehmon chaqirtirmoqchi ekan. Shunga qarashib beray deb chiqib edim dedi. Shu baland va keskin ovoz Sultonxonning quloqiga juda xush yoqar edi. Ashulachi qizning o'zlarinikiga mehmon bo'lib kelajagini eshitgandan beri, mingboshining o'rtancha xotini Poshshaxon juda xursand edi. Faqat erining shaharga ketib, bedarak yo'qolganiga achinardi. Shaharda bo'lmasdan shu yerda bo'lsa, bir ish qilib shaharlik qizning ovozini unga eshittirish va shu yo'l bilan kundoshning ustiga kundosh keltirish qiyin emasligini yaxshi bilardi. Erining xotinbozligi esa bir unga emas, butun dunyoga ma'lum edi. Zebini bir ish qilib mingboshiga olib berish ustida o'zining burungi dushmani, ya'ni katta kundoshi Xadijaxon bilan ittifoq boshlashdan ham tortinmas edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, bugungi nonushtani uning uyida qildi. Eng mahram sirlarini aytgan bo'lib, uni o'ziga moyil qildirishga urindi. Eringizdan shu choqqacha darak yo'qa, dedi u kulib turib. Ha, eringiz shaharda qolib ketdi. Bilmadim, yana bitta yarimtaga nazari tushdimikin? Nazarlari qursin o kishining, hadeb tushaverar ekan-da. Siz biz tushmasin deganimiz bilan tushmay qolarmiz. Xudo o'zi tushadigan qilib yaratgan ekan-da. Xudovandi karim bu erkaklarni muncha yaxshi ko'rar ekan-a. O'zimizdan qiyosda oramizda erkakni yaxshi ko'rmaydigan kim bor? Nondan oling, qiyomga qarab o'tirsangiz-chi.
Non bilan qiyom har kun bor. Boshqa dardlardan gapirishaylik. Non bilan qiyom har kimnikida yo'q, bu ham bornikida bor. Shukr qilsak bo'ladi. Ming qatla shukr qo'ya, o'z boshingizdan o'tgan bilasiz. Ko'nglingizni tintalagan bir narsa bor. Mening ko'nglim tintalanib ado bo'lgan aylanay, ko'nglimdagi olovning quruq kuli qolgan xolos. Endi Xudoning taqdiri bilan mening kunlarim sizning boshingizga tushibdi. Insof qilganda aylanay. Bu kunni Xudo hech bir bandasining boshiga keltirmasin. Nonni olib o'tiring. Boshoxon o'z kundoshining bu gaplaridagi achchiq kesatmalarni to'ppa-to'g'ri o'z bag'riga borib sanchiladigan nayzalar bilib va sezib o'tirardi. Chinakam. Bir zamon o'zi shu bechora xotinning ustiga kundosh bo'lib kelgan. Uning yuragini timtalagan. Uni rashk va ko'rolmaslik olovlarida yondirgan edi. U vaqtda o'zi kuldi, ochildi, quvondi, yerda yib, osmondan qarab qadam bosdi. Xadichaxon esa ezildi, kuydi, o'rtandi. Xurlanib-xurlanib achchiq-achchiq yig'ladi. Faqat hal bo'yida bo'lmay turib, o'zining peshonasiga ham kundosh bitdi. Butun g'ururi sindi. Girdayish poymol bo'ldi, sevinch so'ndi. Yuzi so'ldi. Lablari xazon rangiga bo'yaldi, umidlari uzildi. Oyoqlari zo'rg'a-zo'rg'a sudralib keladigan holga keldi. Sultonxon kelgandan beri uning lablari ikki kishi orasidan chiqmas. Ko'zlari sal narsaga yosh olib yuborar. Ko'kragidagi devlar irg'itgan og'ir toshlardan biri kundalang bo'lib yotardi. Durust, qorni to'q, ust boshi joyida. Qavat-qavat sarpo, og'ir mehnat yo'q. Lekin yonginasida boshqa bir yulduz charaqlab, ko'zlarini qamashtirib turgandan keyin bu davlatlardan nima foyda? Xadichaxonning bu haqli kesatishlaridan keyin cho'kkan og'ir bir jimlik ichida faqat og'izlargina quruq nonni chaynashdan chaloblar ekan, Poshaxon bir narsalarni o'ylardi. Bugun o'zining eski dushmani oldida dushmanning haq ekanini iqror qilish albatta yengil emas edi. Faqat narigi kichik kundosh mingboshining kumush kamarida eng a'lo naqsh bo'lib yonib turganda bu zararsiz kundoshning haqligini iqror qilib va uning siniq ko'nglini ovlash, shu bilan uni qo'lga olmoq, hozir ikkala xotin uchun baravar kundosh bo'lgan kichik xotinga qarshi o't ochmoq lozim edi. Bo'shalgan piyolani chertib uzatarkan, aytganingiz rost dedi podshohim. Aytgan gaplaringiz achiq bo'lsa ham kerak. Bu to'g'rida men sizga hech narsa deya olmayman. Ayniqsa men kelganda bolalik edingiz siz, bilaman. Kundoshining qo'lidan sovuqroq qolgan bir piyola choyni oldida bir-bir ketim 2-3 xoplab bo'shalgan piyolani yana qaytardi. So'ngra davom etdi. U yog'ini o'ylaganda na sizda ayb bor, na menda. Qay birimiz bu odamga o'zimiz xohlab tegibmiz. Hammamizni ota-onamiz bizdan so'ramay, netmay uzatgan. Bizning ko'z yoshlarimizga kim qaragan deysiz? Shu yerda Xadichaxon e'tiroz qildi. Yo'q, unday demang. Men o'zim xohlab tekkanman. U vaqtda kuyovingiz yosh edi. Buncha katta amaldor emas edi. Nihoyat 50 boshi edi. Birinchi xotinidan bola bo'lmagan ekan. 2-3 yil umr qilishganlardan keyin xotini o'lib ketgan. Meni olgan vaqtida "Sen ko'z ochib ko'rganimsan" derdi. Mening hech bir noliydigan yerim yo'q edi. Tolayimdan xafa emas edim. Bu orada mana bu fazilat tug'ildi. Bola degan ota-onani bir-biriga bog'laydi. Fazilat tug'ilgandan keyin men juda xursand edim. Xuddi o'sha paytlarda onam o'ldi. Otam hajga ketib u yerda qoldi. Shuncha musibatlarni qiynalmasdan o'tkazdim. Nimaga desangiz, uyimdan ko'nglim to'q edi. Shu yerga kelganda Xadichaxon ko'ziga yosh oldi. Shabaloq gulli obravon ko'ylagining uzun yengi bilan ko'zlarini artdi. So'ngra yoshli ko'zlar bilan tashqaridagi so'rida ochiq-sochiq yotgan va boshiga oftob tushib qolgan Fazilatga qaradi. Choynakdagi so'nggi 2 xoplam choyni quyib, bir hamlada ichib bitirib, choynak piyolani nariga yoniga olib qo'yganidan keyin so'zida davom qildi. Buningiz amaldor bo'lgandan keyin aynidi. Mingboshilik yomon hovliqtirdi. O'z qishlog'ini tashlab bu yerga ko'chdi. Bu katta hovlini sotib oldi. Mana bu katta imoratlarni soldirdi. Bog'roq qildi, yer suv ko'paytirdi. Ko'ngli boshqa savdolarga, o'zga qo'ylarga tushdi. Bola ham ko'ziga ko'rinmadi, xotin ham. Yoniga haybarakatchilari kelishdi. Xotin topadigan, maslahat beradiganlar ko'payishdi. Bir haftaning ichida to'y qilib, mening ustimga sizni keltirib qo'ydi. Shu yerga kelgach, Poshaxon chiday olmadi. Men xohlab kelgan bo'lsam ekan, oyog'imdan bog'lab bir cho'riday olib keldilar. Tug'ilganimga, yoshligimda kasal bo'lib o'lib ketmaganimga o'kinib-o'kinib kelganman. Bilaman, aylamay, bilaman. Oyog'imni so'rasangiz, bu ayol toifasining ko'pi ota-onaning zo'ri bilan erga tegadi. Shunday bo'lsa ham, siz menga kundosh bo'lib kelgansiz-da.
kelmay ola qolay men. Sizga kundosh bo'lib necha yil, necha oyim rohatda o'tdi. Siz-ku 5-6 yil rohat ko'ribsiz, armoningiz yo'q. Men sho'rlik 1 yil ham yayraganim yo'q. Bir kechaning ichida to'y ovozi chiqdi-yu, ertasi kuni namoz shomda Sultonxon kirib keldi. O'lganim yaxshi emasmi bu kunimdan? Otam o'lgur, uning yer suviga, davlatiga qiziqdi. Yaq deb turib oldi. Bu davlatlardan unga nima foyda? Davlat qursin davlati. Enaxonning kelin bibisi garash kim keladi? Davlat asari yo'q. Ro'zg'orlari zo'r o'tadi. Qizichoqday 2 bolasi bor. Eri hamisha yonida. Kundosh alami yo'q. Nimasini aytasiz? Ikkovi ham jim bo'ldilar. Birozdan so'ng gapni yana Poshaxon boshladi. Men chidolmayman aslo. Men chidolmayman. Men aslo chidolmayman bu alamga. So'ngra jaranglab tevaragiga qarab olgach, Dasturxon ustidan kundoshiga kelib ketdi. Yana bittani olib berib, mana bu yashamagurni ham qonqora qaqshatsam, qibru havolarini sindirsam, shashtini qaytarsam, hovli qishini bossam, undan keyin sizning dasturxoningizni solib, qo'lingizga suv berib, qizingizning choklarini tikishib, xizmatingizni qilib yotardim, xoh ishoning, xoh ishonmang. Shu topda siz alamzadasiz, yolg'on aytmaysiz. Kundoshlik olovlari zotan so'nib bitgan bu bolalik xotinga kechagi dushmanning bu kungi xushomadlari shirin eshitildi. Sultonxonning ustiga yana biri kelsa, demak 4-chisi bo'ladi va kundoshlik alami yana ham yiroqlashadi. Shuni o'ylab, Xadijaxon kechagi kundoshining bugun yordam so'rab uzatgan qo'lini qabul qilishga yo'q demas edi. Faqat boshxonning yana ham ochiqroq va aniqroq gapirishini, to'g'ridan-to'g'ri birlik taklifida bo'lishini kutardi. Kundoshi kuttirmadi. Qars ikki qo'ldan chiqar ekan. Egalamiz bir bo'lsak, Sultonxonni tuzlaymiz. Undan keyin kundoshlik alami sizdan 2 pog'ona, mendan 1 pog'ona yiroqlashadi. Ikkovimiz ham xotirjam bo'lib, opa-singil tutinamiz. Shu davlatni qancha kerak o'z qo'limizga olib, o'rtada baham ko'rishamiz. Yoshligimiz shamolga ketib bo'ldi. Endi davlatdan bir narsa olib qolaylik. Qariganimiz zas qotadi. Xadijaxonning kutgan so'zlari shu edi. Zotan u so'zlar uning o'z ko'nglidagi so'zlarining xuddi o'zi emasmidi? O'zi doim yolg'iz qolgan vaqtlarida doim shu to'g'rida o'ylab, shu xil tilaklarda bo'lmasmidi? Demak, bugun ikkala kundoshning yuragi bir zarb bilan uribdi. Ikkala kundosh bugun bir-birlarini anglab, bir-birlariga qo'l uzatibdilar. Bundan yaxshi nima bor? Bir kishi qila olmagan ishni ikki kishi qila oladi. Ikki kishi qila olmaganini uch kishi qiladi. Gap o'sha uch kishining bir-biriga qo'l uzatib maslahatni bir qilishida. Soz bir qizni to'g'ri qilsangiz, hali ham yo'q demaydi u fosiq. O'ylashaylik bo'lmasa, dedi Xadijaxon. Kundoshi birdaniga o'rnidan turib, uning yoniga o'tdi va xuddi jonajon o'rtoqlarday qo'lini yelkasiga tashlab, betlaridan o'pib-o'pib oldi. Bu o'pish riyokor va aldamchi o'pishlardan emas edi, balki aksincha chinakam va astoydil edi. Shu topda Poshaxonning butun vujudini kundoshlik olovi o'rab olgan, ko'zlari olovning alangalari ila chaqnab yonmoqda. Ikki yuzi uning harorati bilan qip-qizil cho'qqa aylangan edi. Shu osilish va o'pishlar bilan o'zining astoydilligini bildirgandan keyin Poshaxon irg'ib o'rnidan turdi. Yugurib borib eshik va derazalarni qarab keldi-da, dedi. O'ylab o'tirish nega kerak? Dunyoning eng soz qizi o'z oyog'i bilan qishlog'imizga kelib o'tiribdi. U qizning o'zini ham mehmon qilib chaqirsak, tamom. Siz kimni aytayotirsiz? Enaxonning shaharlik mehmonlaridan Zebixon degan ashulachisini. Xadijaxon tam berganday qilib kundoshiga qaradi-da, dedi. Topibsiz-a, esingizga qoyilman. U qizning ta'rifini men ham eshitdim. Balo emish. Shunday bo'lgandan keyin bizning ishimiz yana ham yengillashadi. U qizni eringizga maqtab eshitiradiganlar bizdan boshqa ham ko'p topiladi. Men bilan Sultonxonni maqtab yedirganlar shunday qizni aytmadi deysizmi? Tashqaridan yo'talgan ovoz eshitildi. So'rida yotgan Fazilat o'rnidan turib kelayotir edi. Ikkalasi ham bu suhbatni shu joyda uzib, mayda-chuyda ro'zg'or gaplarga ko'chdilar. Birozdan so'ng bet qo'lini yuvib Fazilat kirdi. U ostonaga qadam qo'yar qo'ymas onasi "Bet ko'zingni yuvdingmi?" deb so'radi. "Ha," dedi qiz. "Bo'lmasa, o'choqda kichik choynakda choy bor. Ola kel, nonushtangni qilasan." Qiz choyni keltirib qo'yib, dasturxonga o'tirar-o'tirmas gap boshladi. "Kechasi charchab keldim, uxlab qolibman. Bo'lmasa, sizlarni uyg'otib, ko'rganlarimni gapirib berar edim. Nimalarni ko'rding?" deb so'radi onasi. "Qani gapirib bering-chi," dedi Poshaxon. "Nimasini aytasiz? Zebixon degan bir ashulachi kelibdi. Ovozini eshitsangiz mast bo'lasiz." Bular ikkalasi bir-birlariga qarashib, miyiqlarida kulib qo'ydilar. "Yana kimlarni ko'rding?" "Zebixon bilan kelgan boshqa qizlar ham bir-biridan yaxshi, bir-biridan soz, bir-biridan ochiq, bir-biridan quvnoq." Onasi pix etib kulib yubordi va eshitilar-eshitilmas qilib, "Bog'onani yana ham nariga chetsak bo'lar ekan," dedi.
Nima deb yotirsin, oyat, deb so'radi qiz. Hech, dedi onasi. O'zimcha bir narsa dedim. Sen eshitmay qo'ya qol. Bu hazilni o'rtancha xotin anglagan va quvonib kulish bilan muqobala qilgan edi. Mehmondorchilik qanaqa bo'ldi, deb so'radi onasi. Ha, dasturxondan keling, dedi poshaxon. Kambag'alning dasturxoni nima bo'lardi? Non, patir, mayiz, o'rik qoqi, sabzi qiyom, oxirida zig'ir yog'i palov. Bitta yarimta go'sht uchrasa bor, bo'lmasa yo'q. Voy uni qolsin, dedi poshaxon. Ha, ya, dedi qizning onasi. Dasturxonga kim qarabdi deysiz, dedi Fazilat. Hammaning aqli hushi o'yinda, ashulada, qizlarda, haligi zebixonda bo'ldi. To yig'in tugalguncha hech kim jinmadi. Hech kimning jilgisi kelmadi. Yarim kechadan keyin qaytib keldik. Biz kelganda hammangiz dong qotib uxlagan edingiz. Dasturxoni muncha yomon ekan, sen chaqirmabsan-da mehmonlarni. Biz bu yerda qiyomat qilib kuzatardik. Shuni ayting-a, dedi podshohon. Men sizdan so'roqsiz chaqirishga botina olmadim. Ikkovimiz maslahat qilishdik. Ertagi kunga Sultonxon ayam chaqirib keldi. Egali kundoshning ko'zlari birdaniga o'g'il ko'rganini xabar olgan otaning ko'zlariday ravshan bir olov bilan charaqladi. Ko'z himoyasi bilan bir-birlariga sevinchli xabar uzatishib oldilar. Ikkalasi bir-birini ko'z uchida qutladi. Sultonxon ayang, deb so'radi onasi. Ha, Sultonxon ayam. Muncha eslik ekan Sultonxon ayang. Shunga ham es kerakmi, dedi qiz. Xadijaxon ko'zlarini ayyorlik bilan o'ynatib turib kundoshiga qaradi. Gapni eshitayotirsizmi, dedi. Ertaga biznikiga shaharlik mehmonlar kelishar ekan. Sultonxon oyim chaqiribdilar. Sultonxon oyim. Boshaxon azaldan ayyor bo'lgan ko'zlariga besh barobar ravnaq berib turib muqobala qildi. Mingboshi Dodxonning suyukli xotinlari bo'lganidan keyin nima qilsa tabida, dedi u. Kim nima deya olardi? Haddi bormi, qalay? Muncha eslik ekan bu Sultonxon ayang, deb takror qildi Xadichaxon. Muncha eslik ekan. Ikki kundosh o'sha ayyor ko'zlar bilan bir-birlariga qarashib, ma'nolik-ma'nolik kulishdilar. Qiz bechora bu kulishlarning nimaligini anglayolmasdan hayron bo'lib, dam onasiga, dam kichik buvisiga qarardi. Ma'lum bazm kechasining ertasi kuni Enaxon bilan mehmonlari qorong'i tushganda mehmondorchilikdan qaytib keldilar. Mehmon qilib chaqirgan xonadon qishloqning narigi chekkasida yashaganidan bular ancha charchagan edilar. Zebi hammadan orqada qolib, qo'lidagi nasibani aravakashga berib kirgach, Enaxonning onasi o'z qizini holi topib, Zebi to'g'risidagi fikrni izhor qildi. Bu Zebinisi o'rtog'ing topilmaydigan qiz ekan bolam. Bir rahmdil, bir oqko'ngil, bir ilinchakki bu zamonning yosh yalangi orasida kam topiladi. Shuncha joydan olib kelib, shuncha kundan beri poylab yotgan bechora aravakash bolani boshqa qizlarning bittasi ham esga olmadi, yo'qlamadi. Doim yo'qlab, xabar olib turgan Zebixon bo'ldi. O'zining qo'shnisi bo'lib turib, Saltanatxon ham sira yo'qlamadi. Bu so'nggi jumlani kampir past ovoz bilan yarim pichirlab aytgan edi. Enaxon, rost oyi, dedi. Zebixon o'rtog'im bu to'g'rida topilmaydigan, lekin. Bu so'zlarni aytib turib, Enaxon o'zini tutolmadi. Va kulib yubordi. Kampir hayron bo'lib, nimaga kulasan? Yo bilmay gapirdimmi, dedi. Yo'q, dedi Enaxon yana kulib turib. Juda bilib gapirdingiz. Men boshqa narsani o'ylab kulayotirman. Qorong'ida paranji yopinib o'tirmasdan ro'molini pana qilib, asta-sekin kirib kelayotgan Umrin Sabidiyni eng ilgari Enaxon ko'rdi. Yuzlarida hanuz o'sha kulishning alangasi ila tovush bergani holda uni qarshi olgani yugurdi. Zotan Umrin Sabidiyga Enaxondan boshqa hech kimning darkori ham yo'q edi. Qizning qo'ltig'iga kirib, yuring bu yoqqa aylanay, sizga ikki og'iz gapim bor, dedi. Enaxon uni ayvonga taklif qilib, bir piyola yarim piyola choy ichishga va mehmondorchilikdan kelgan qatlamadan nasiba olishga chaqirsa ham sira ko'nmadi. Ikkalasi birga xonariga qo'shni devorga yaqinlashganlaridan keyin Umrin Sabibiy qizni to'xtatib, dedi. Aylanay, qizim, bu gapni sizga qanday qilib eshitirishga hayronman. Qoraga tushmay o'layin men. Bu muqaddimadan keyin Enaxonning ko'ngli sovuq bir narsa sezganday bezovta bo'la boshlagan edi. Nima gap o'zi, deb so'radi u. Tovushida ochiq bilinib turgan bir talvasa bilan. Meni Sultonxon yubordi. Shuni aytgandan keyin Umrin Sabibiy so'zdan to'xtab, qizning yuziga qaradi. Qizning yuzi qorong'ida uncha ochiq ko'rinmasa ham, u haligi so'zning qizga qanday ta'sir qilganini anglamoqchi va shunga qarab so'z yuritmoqchi bo'lardi. Qiz yana ham orta tushgan talvasa bilan boyagi savolni takror qildi. Nima gap o'zi? Sultonxonning onasi birdaniga yotib qolibdi. Hali hozir otliq odam kelib uni olib ketdi. Men erta bilandan
o'shalarnikida osh suvlarga qarashib yurib edim. Birdan bunaqa hol bo'lib qolgandan keyin meni chaqirib olib, endi men ketayotirman, noilojman. Tezlik bilan borib enaxonga mening uzrimni aytib qo'ying dedi. Paranjimni ham yopinmasdan yugurib sizning yoningizga chiqdim. Endi ertaga mehmonlarni chaqirish yo'qmi? Sultonxon o'zi bo'lmagandan keyin kim ham chaqiradi? U hovlida undan boshqa odam shabanda kim bor? O'zingiz bilasiz-ku aylanay. Bu sovuq xabar Enaxonga yomon ta'sir qildi. U nima deyishini bilmasdan o'ylanib qoldi. Bergan xabarning yomon ta'sirini ko'rgan Umrining sabibi u ta'sirni kamaytirmoq uchun so'z to'qib ko'rdi. O'rtoqlaringiz omon insonlik bo'lsa, yana kelishar-ku. O'shanda Sultonxon ertaning hissasini chiqarmay qo'ymaydi. Yaxshi bola u. Yotoq bilan Saltanatxonga aytib qo'ysangiz, eslik qiz o'zi tushunadi, dedi. Gapni cho'zish nima kerak, xola, dedi Enaxon. Bo'lar ish bo'libdi. Mening sho'r peshonam ekan, mayli. Unaqa demang, aylanay. Hali yoshsizlar, talay suhbatlarni, talay bazmlarni, talay to'y tomoshalarni ko'rasizlar. Sultonxonning achinganini aytmaysizmi? Endi achingandan nima foyda? Bo'lar ish bo'libdi, mayli endi. Bo'lmasa yaxshi qoling, men boray. Supralar, xamirlar shundoq ochiq-chochiq qoldi. Borib yig'ishtirib qo'yay. Kundoshlari o'zingiz bilasiz, qayrilib qarashmaydi. O'tirib ketardingiz. Enaxonning bu so'zlari labining uchidan chiqqan, buni Umrining sabibi ham payqagan edi. Yaxshi qoling bo'lmasa, dedi Umrining sabibi. So'ngra ayvon tomonga borib o'tirmasdan, devor bo'ylab tezgina ko'zdan yo'qoldi. Enaxonning kechadan beri tortgan rejalari va qurgan xayollari buzilgan edi. Endi sevgili o'rtoqlarini ko'ngildagidek xursand qilib jo'nata olmas edi. Hech kimga hech narsa demasdan kelin bibisini chaqirdi va bo'lgan voqeani unga anglatdi. U ham Enaxonning xafaligiga qo'shildi, lekin boshqa bir iloj ko'rsatishdan ojizlik qildi. Egalasi juda uzoq gaplashdilar. Har xil yo'llarni axtarib, har turli maslahatni qilib ko'rdilar. Hech biri epaqaga kelmadi. Oxirida ertaga erta bilan haligi xabarni sekingina saltanatga bildiradigan, agar mehmonlar o'zlari ketmoqchi bo'lsalar, yo'q demasdan ularga ijozat beradigan bo'lib, shu maslahatda to'xtaldilar. Faqat ertalabgacha mehmonlarga hech narsa demadilar. Ular borgan joylardan charchab kelishib, o'tirgan o'rinlarda shundoqqina uzanib qolgan edilar. Erta bilan nonushta chog'ida Enaxonning onasi qiziga qarab, "Qizim, bugun mehmonlaringni sultonxonlarniki olib chiqarsana deb qolmasinmi?" Bu savol qizni ham, kelinni ham shoshirib qo'ydi. Chunki kechagi xabar hali hech kimga eshitilmagan edi. Uni nonushtadan keyin saltanatxonning o'zigagina izhor qilmoqchi emasmidilar? Endi bu soda kampir u dardni ko'pchilik oldida ochib qo'ydi. Qiz talvasasini berkitishga tirishgani holda kelin bibisiga qaradi. Kelin bibisi bu qarashning ma'nosini darhol angladi va kampirga javob qaytardi. Sultonxonlarniki sal chichmal bo'lib turibdi. Endi mehmonlarimiz qayerni xohlasalar, o'sha yerga olib boramiz-da, bo'lmasa shu yerning o'zida yana yozilishib o'tiramiz. Kampir o'rinsiz savoldan yana to'xtamadi. Sultonxonlarniki nega chichmal bo'ladi? Enaxon bilan kelin endi haqiqatni ochmoqqa majbur edilar. Enaxonga qarab olgach, kelin davom etdi. Sultonxonning onasi birdan notop bo'lib qolibdi. Qizini kecha oldirib ketgan ekan. O'zi u yoqda qanday bo'lar ekan deb turibmiz. Saltanat endi og'iz ochdi. Biz aravani qo'shtirib jo'nasak ham bo'lar edi. Shaharlik qizlardan ikkitasi bu fikrga qo'shilishdi. Faqat Zebi Saltanatning yelkasiga turtib, qulog'iga sekingina shivirladi. "Muncha shoshilasiz? Nimangiz qolibdi shaharda? Necha yilda bir kelib, tuzukroq yoyilmaymikmi?" Shu vaqtda salom berib, mingboshining qizi Fazilatxon kirib keldi. Yoshlar uni o'rinlaridan turib qarshi oldilar-da, dasturxonga taklif qildilar. Qiz ko'nmadi. Ayvonning yonginasiga kelib to'xtadi-da, tik turgan holda dedi: "Men mehmonlarni aytgani chiqdim. Sultonxon ayam onalari kasal bo'lib ketib qolibdilar. Oyim bilan Toshxon ayam mehmonlarni o'zlari chaqiradigan bo'lishdi. Bugun kechqurun albatta chiqasizlar." So'ngra xayrlashib chiqa boshladi. Uni to ko'cha eshigigacha uzatib chiqqan Enaxonning besaramjon ko'ngli yana o'rniga tushgan, tashvishli yuzlariga sevinch qizilliklari yugurgan edi. Akbarali mingboshining belida kumush kamari, yonida kumush sopli qilichi, ustida zarbof choponi bo'lmasa, hech kim uni amaldor demaydi. Oddiy kiyimda ko'rganlar yo oddiy bir qishloqi boyi yoki yetti suv bilan aloqasi bor qo'ychi yo bo'lmasa yaylov tovon bilan ish ko'radigan tuyachi deb o'ylaydilar. Chakka suyaklari turtib chiqqan, peshona bo'yiga tor, eniga keng va ham uzun-uzun uch chuqur ajinga ega. Burun o'rtacha, lekin qanchari past.
ko'z qisilibroq kelgan. Parda tomirlardan 2-3tasi va ham ikkala ko'zining bir yonida jindak joyi hamma vaqt qizil. Bir ko'zida picha shapoqlik asari ham bor. Iyak keng, jag' sirg'osht. Juda sirak bo'lgan soqol iyakning o'rtasigagina to'planib, echkiniki singari past tomonga sangillab tushgan. O'zi qaroroq xotin uchrab, bir chang solsa, hech narsa qolmaydi. Mo'ylov ham soqol singari siyrak. Usta to'xtashning asrdagi do'gati 2 kunda bir qirib turganligidan labusidan kalta va tekis bo'lsa ham umuman o'zi yarmidan ko'pi yiqtirgan daraxtzor singari xunuk ko'rinadi. 2-3da 6tadan 12ta uzun qil sichqonning dumiday ingichka bo'lib pastga cho'zilgan. Do'kat bilan ikkala tomonga 2 marta qo'l tegizilsa, u sichqon dumlaridan asar qolmaydi. Shu bilan Mo'ylov masxaraboz kepatasidan chiqib, odam nusxasiga kiradi. San'atiga berilgan usta to'xtash ta'sif berilgan narsani yig'ishtirib qo'yib, san'at san'at uchun degan nazardan qarab, Akbarali Mingboshiga Mo'ylov to'g'risida haligi taklifni qilgan bo'lsa-da, shunday katta bir amaldor ham xalqning ta'nasidan qo'rqib, usta to'xtashning taklifini rad qildi. Shu bilan u masxara Mo'ylovlar ayanch bir kepatada sangillagancha qolib ketdilar. Mingboshini bu baland darajalarga ko'tarib, uning vositasi bilan o'z dimoqlarini ham choh qilib turadigan shahardagi to'ralar, uning ikki chekasida sangillab turgan u ingichka kokillarni ikki osilganlar deb piching qilardilar. Bu soddadil sart amaldori uningdek pichinlarga tushunmasa ham, piching qiluvchi to'ralarning o'zlari mashhur rus adibining 7 osilganlaridan ham so'zda, ham ishda juda yaxshi xabardor edilar. Izoh. Bu yerda Leonid Andreyevning 7 osilganlar qissasi nazarda tutilyapti. Akbarali Mingboshi o'zi yolg'iz qolib vijdoni bilan qarama-qarshi kelgan vaqtlarida Mir Yoqubning ulug' xizmatlarini insof bilan esga olar, unga har to'g'rida minnatdor bo'lganini o'z vijdoni oldida iqror qilardi. Chinakam, burungi Mingboshiga yaxshi bir uloqchi otni bekorga olib bergani uchun 50 boshlikka ishtihoq qozonganidan keyin rosa 6 yillik umri o'z qishlog'i bilan Mingboshining mahkamasi o'rtasida daftar ko'tarib ot chopish, qishloqdan odam haydab chiqib katta yo'lga suv septirish bilan o'tdi. Bu 6 yilning mobaynida bir uloqchi otning emas, necha uloqchi otlarning hissasi chiqarilgan. Burungi 5-4 tanob yerga yana bir necha 5-4 tanob yer qo'shilgan bo'lsa-da, 50 boshlik har qalay mehnat, urinish va yugurib yurishni talab qiladigan amallardan edi. Shu uchun Mingboshi bir yil kuz faslida Ostanaqul boyning katta bir qovun sayil qildirganini sira esdan chiqara olmaydi. Mir Yoqub bilan o'sha saylda uchrashib tanishgani uchun saylni esdan chiqarishga vijdon yo'l qo'ymaydi. Bu orada ko'p narsalar Mingboshning xotiridan saromish bo'lganlar. U faqat qovun saylidan 2 kun keyin Mir Yoqubning uyiga 2 arava qovun tarvuz bilan 2 zambar uzum, 2 chorakkina qayroqi bug'doy yuborganini eslaydi. Agar xotirasi yanglishtirmasa, shundan keyin biror oy o'tar o'tmas, bir kun erta bilan kumush kemar bog'lab uydan chiqqanini, undan bir kun burun kechasi darvoza oldida shon-shalobli bir mirshabning qo'yloqchi bo'lib chiqqanini biladi. Mingboshi bo'lganidan keyin oz fursatda Mir Yoqub turgan qishloqdan hozirgi hovlini sotib olib, u yerga ko'chib bordi. Boshqa gaplar allaqachon esidan chiqib ketgan. Yurtning keksa odamlari o'zaro so'zlasharkan, bu mamlakatda necha bir xon va xonvachchaning buncha uzoq yurt so'ramaganini so'zlaydilar. Mallaxonlar, xudoyorlar, Nasriddinbeklar yurt ustidan bahor bulutlari kabi kelib ketgan edilar. Akbarali Mingboshi mana 13 yildan beri shu masnandida o'tiradi. Davlati, obro'si, nufuzi tobora oshsa-oshadiki kamimaydi. Xudo berganda xudo deyishadi keksalar. Xudoyo ol qulim desa hech gap emas. Shundayda ba'zi bir yosh yananglar, xudo qadir shunaqa insofsizlarga berar ekanda, biz bechoralarga ham bir narsa uzatsinchi deb qolishadi. Buni eshitgan keksalar tayoq ko'tarib yosh yalang ustiga yugurishadi. Bechora yoshlar tayoqdan o'zlarini olib qocharkan, bir-birlariga qarab piching ochishadi. Nimaga qochasan? Xudo senga ham berayotir olmaysanmi? Yurtning keksalari butun bu davlat, hukumat va ulug'likning bir og'iz gapini silliq va yoqimli qilib gapira olmaydigan sodda va to'ng odamga birdaniga nasib va ro'zi bo'lib qolishida Mir Yoqub akaning katta hunari bor ekanini yaxshi bilishadi. Shu uchun Mir Yoqub aka ko'cha-ko'yda ko'ringanda unga beriladigan salom va qilinadigan ta'zimlar Mingboshinikidan kam bo'lmaydi.
Faqat shu qadarisi borki, mingboshi u yoq bu yoqqa juda kam yuradi. Yursa ham mirshablarni orqasiga ergashtirib kechasi yuradi. Kunduzlari bo'lsa faqat shahardagi ulug'vor chaqirtirganda zarbog' choponlarini kiyib va tatsaman yo'rg'alatib o'tadi. Unga salom berish va ta'zim qilishdan bellarga og'irlik kelmaydi. Chunki oyda bir, 10 kunda bir egilib qo'yish hech gap emas. Ammo Umar Yoqub akaning yurishi ko'p. U aksar piyoda yuradi. Yurganda ham negadir shoshilib yuradi. Assalomu alaykum deb dona-dona qilib salom bersangiz, shoshilganidan bo'lsa kerak, vas debgina qo'yadi. Shu bilan birga siz tomonga bo'ynini qiyshaytirib, juda kichiklik bilan alik oladi. Doim kulimsirab turgan ko'zlarini siz tomonga qiyagina bir tashlab olib, yurg'alaganicha ketadi. Jinqarchaday hamma vaqt va har qayda ko'rinib qoladigan bu asl mingboshiga salom bermoqdan bellaringiz to'ladi. Do'konidan har narsa topiladigan bir baqqolga farang baqqol deb nom qo'ygan keksalar har ishda qo'li bo'lgan bu odamga Mir Yoqub Epaqa laqabini berib xato qilmaganlar. O'zlari ham bu laqabning to'g'riligini osongina isbot qiladilar. U aralashmagan ish Epaqaga kelmaydi. Mingboshining yer suvi shu qadar ko'pki, hisobini o'zi ham bilmaydi. Lekin Xudo bu sevgili quliga davlatni ikki qo'llab uzatsa-da, farzand to'g'risida biroz o'ksitib qo'ygan. Darhaqiqat, katta xotinidan bo'lgan qizi fazilatdan boshqa uning farzandi yo'q. Buncha katta davlat kimga qoladi? Yetti yot begonalarga, zurriyoti yo'q ayollargami? Mingboshi mana shu amalga iloj axtarib bo'lsa kerak, 1-2 yil ichida yosh xotin oldi. Boladan darak yo'q. Shu uchun ba'zida o'zi yolg'iz qolib mehmonxonaga berkinganida va hatto o'z soyasining ham eshitmoq ehtimoli qolmaganda bu qiz o'lgur ham boshqadan bo'lmasin deb qo'yadi. Bir yoqib uning yoshi anchaga borib qolganda bunday xotinparast bo'lib ketishiga shu farzand xususidagi noumidlik sabab bo'lmaydimikan deb ba'zida o'ylab qo'yadi. Bir kun noyib to'ranikida, ya'ni uyez hokimining o'rinbosarinikida ichkilik qilib o'tirishgan edilar. Ichkilik qo'yilmasdan oldinroq noibning onasi o'z nevarasini olib kirib qoldi. U tilla sochli, tarvuzday dumaloq, o'zi loppigina va oppoq mamuqday bir bola edi. Mingboshi bolani darhol qo'liga oldi va o'z aqidasicha kofirning va urusning balasi ekaniga qaramay mahkam bag'riga bosib o'pdi. Bola mingboshining basharasidan qo'rqqan bo'lsa kerak, jon achchig'ida yig'lay boshlagan edi. Bolani olib chiqib ketdilar. Shundan so'ng mingboshi bir-bir ustun quyib icha berdi. Mir Yoqubning imolari, ishoratlari, uy egalariga eshitirmay qilgan tanbehlari, hatto do'qlari hech biri ta'sir qilmadi. Mingboshi tamom mast bo'lgach, bolani olib kelinglar deb so'radi. Bolaning onasi bu badmast odamga o'z to'qlisini bermoq istamas edi. Nihoyat mingboshi yalinib yolvarib so'ramoqqa majbur bo'ldi. Hatto ko'zlariga yosh oldi. So'ngra noibning amri bilan bolani uyg'otib keltirdilar. Faqat bu vaqtda mingboshi o'zidan ketib divonga ag'nagan edi. Farzanddan va esdan mahrum, lekin yer suv, pul va boshqa boylikka ko'milgan bu odamning butun borligi Mir Yoqubning qo'lida edi. Yerdan chiqqan hosilning qanchasi o'z qo'liga kirib, qanchasi Mir Yoqub omboriga to'kilganini mingboshi o'zi hech qachon bilgan emas. Kerak bo'lganda mingboshi Mir Yoqubdan pul so'rab olar, un, gurunch, go'sht, yog' va ro'zg'orning boshqa keraklarini bo'lsa, ichkarining talabiga qarab yana Mir Yoqub tayyorlab berar. Shu uchun jonning rohatidan boshqani bilmagan mingboshi undan narisini surishtirmas edi. Mir Yoqubning topishi yolg'iz shu mingboshi orqali bo'lsa, unga Epaqa nomini qo'yish to'g'ri bo'larmidi? Mir Yoqubning qilmagan ishi yo'qligidan shu nomni bergan edilar. Qishloqda ikkita baqqollik, bitta qassoblik do'koni, guzarda ikkita samovar bor. Bilgan odamlar bu besh muassasadan to'rti Mir Yoqubning kuchi bilan aytilganini so'zlaydilar. Shaharda katta yo'lning bo'yiga qo'rg'on tashqarisiga bir yangi paxta zavodi tushdi. Zavodning kattakon bir paxta saroyi ham borki, paxta terim vaqtida 3 tarozi bilan paxta oladi. Ana o'sha zavodga ham Mir Yoqubni sherik deydilar. Voqean, uning ikki g'ildirakli sariq paytonchasi va zariq yurg'asi aksar zavod oldida bog'langan bo'ladi. Shahardagi katta bankalardan birida uchyot qo'mitasining a'zosi haftada bir majlis o'tkazadi. Shu bilan birga uning biror joyga chaqa soliq to'laganini, biror kasbga biror marta qizil qog'oz, ya'ni patent olganini hech kim bilmaydi. Mingboshining boshiga ne qora kunlar kelmadi. Yaxshi advokatlar tomonidan bitilgan g'alati arizalar qanday tergovchilarni keltirmadi? Qanday zo'r to'ralar chaqirib so'ramadilar? Hokim necha martalar g'azab bilan chaqirtirmadi. Unday vaqtlarda mingboshi Mir Yoqubning ta'limi bilan hamma savollarga bilmayman deb javob berar yoki biror ayb isnot qilinsa tonib turaverardi.
Rasmiy so'roqlar bu xilda borganda orqadan Miryoqub g'ayrirasmiy yo'llar bilan so'roq berar. Bir-ikki kun shaharda qolib qishloqqa qaytganida mingboshining ustidan har qanday og'irtoq ham ag'anagan bo'lardi. Mingboshi qaysi bir to'ranikiga borsa, Miryoqub albatta birgalashib boradi. Bu nimaga kerak deb so'ragan odam yo'q. Axir Miryoqub amaldor bo'lmasa, loqal mingboshiga mirza yoki tilmoch bo'lmasa, o'zi o'rus tilini tuzuk quruq bilmasa, nega bunaqa mingboshining ketidan elchib yurardi? Nega? Miryoqubning ko'pini mingboshinikida o'tadi. O'zining hovlisi ham shu qishloqning o'zida-ku, lekin chekkaroq joyda. Kechalari uning hovlisida bir-ikki mirshabning poyloqchilik qilib chiqqanini gapiradilar. Faqat buni o'z ko'zi bilan ko'rgan kishi yo'q. Bo'lsa ham ochib gapirmaydi yo gapira olmaydi. Bir kun Miryoqub noyib to'raning uyida edi. Bu safar olib borgan hadiyasi to'raga nihoyat darajada yoqib ketgan bo'lsa kerak, to'ra uni uzoq olib o'tirib, ko'p narsalarni gapirib berdi. To'raning tili charchab Miryoqubning og'zida birinchi esnash asarlari ko'ringan ediki, tashqaridan bir odam kirib keldi. Ikki tomon yoqasiga tilladan bolg'a surati o'rnatilgan, novcha bo'yli, mosh birinchi soqolli, xushmo'ylov va bir ko'zi jindek g'ilaydan kelgan bu kular yuzli odam ma'ruf injenerlardan edi. Noyib to'ra bilan betakalluf ko'rishdi. Miryoqub bilan ko'rishib o'tirmasdan to'ppa-to'g'ri stolning to'g'risiga o'tirdi. Yumshoq kursini bir qo'li bilan qattiqqina qimirlatib ko'rgandan keyin avval bilagidagi tilla soatga qaradi. So'ngra da deb cho'zib qo'yib, kursiga o'zini tashladi. Shundan keyin noyib to'ra Miryoqub tomonga ishorat qilib va yangi mehmonga tomon burilib, "Bizning Miryoqub bilan tanishmisiz, azizim? Noyob odamlardan" degach, u odam o'tirgan o'rnida sekingina bosh silkib qo'ydi. Miryoqub g'ururining kaltaklanishidan kelgan bir zaharxanda bilan kuldi. Injener esa burungi kular yuzini ham nuqtalib oldi. Buni noyib to'ra yaxshi payqadi shekilli, Miryoqubga xuddi mehribon otaning sevimli bolasiga qaraydigan qarashi bilan iliq va muloyim kulib qaradi. Miryoqub ham erkak o'g'ildek muqobala qildi. Shu bilan bu suhbatning Miryoqub aralashgan ko'rinishlariga parda tortildi-da, ikkala bilimdan so'ziga tushdi. Injener bulbul singari sayray ketdi. Miryoqub advokat xalqining mahmadonaligini bilardi. Bu odamning advokat emas, injener bo'lganini ham ajrata olardi. Shu uchun boshda ularning tobora qizishayotgan suhbatlarga u ham qiziqib qaradi. Keyincha to'ra ham mehmondan yuqtimi nima tillarini burro qilib so'zlashga, mehmonning ko'p davolarini aksi davolar bilan sindirmoqqa tushib ketgach, bizning Miryoqub sekingina qo'l uzatib stolning bir chetida turgan katta bir kitobni oldi. Kitob surat bilan liq to'la edi. Hech bir sharpa qilmasdan uni bitta-bitta varaqlay boshladi. To'ra Miryoqubni unutdi. Go'yo u bu yerda yo'q gap. Injenerning og'zidan ba'zi-ba'zida sartlarga og'ir keladigan so'zlar chiqib ketganidagina to'ra boyaga qarash bilan Miryoqubga qarab qo'yar. Lekin unday fursatlarda uning ikki ko'zi kitobda bo'lsa ham, ikki qulog'i avrashga tushgan ilonday dikkayganini to'ra bilmas edi. Uzoq cho'zilgan bu suhbatda Miryoqubning qulog'i bir marta juda g'alati dikkaydi-yu, hatto uning qop-qora chiroyli ko'zlarida allaqanday sehrli olovlar yondi. Uning boshi ham kitobdan ko'tarilib, yuzlaridan yengil bir qizillik yoyilib o'tdi. O'sha joyda sartlarni kamsitadigan gap o'tmaganligidan bo'lsa kerak, to'ra ham uzr so'ragan qarash bilan Miryoqubga qaramadi. Ikkala suhbatdosh o'sha joyda Miryoqubning quloqlarini dikkaytirgan so'zlarni unga va u mansub bo'lgan xalqqa aloqasiz bir narsa deb qaradilar shekilli, xuddi Miryoqub shu yerda bo'lmaganday o'z oralaridagina o'tkazib yubordilar. Injener turib chiqib ketgandan keyin Miryoqub o'rnidan turdi va ketishga ijozat so'radi. To'rov bilan xayrlasharkan injenerning boyagi kamsitishlari uchun yana tag'in uzr so'ragan bo'ldi. Miryoqub faqat kulibgina qo'ydi, boshqa hech narsa demadi. To'ra bu kulishni Miryoqubning xursand va rozi ekaniga yo'ydi va ko'ngli o'rniga tushdi. Faqat Miryoqubning ko'ngli bir necha kungacha o'rniga tushgani yo'q. Bir injenerning, u axir noyib to'ra singari katta amaldor emas. Nihoyat bir injenerning bir-ikki marta sartlarni kamsitishi Miryoqubni shuncha bezovta qildimi? Yo'q, unaqa kamsitishlar har qadamda bor. Hammasiga bezovta bo'laversa, Miryoqub bechora 4 kunda sil bo'lib qolmaydimi? Yo'q, kamsitishlar o'shaning o'zidayoq unutilgan, o'tgan yilgi qordek erib yo'q bo'lgan, bahordagi yomg'ir kabi asari ham qolmagan. Injener o'sha suhbatda yangi, hali sir bo'lgan bir xabarni aytib edi. Shu shahardan boshlab falon-falon joylarga poyezd yo'li tushar ekan. Bir shirkat tramvaylarini Peterburgdagi katta mahkamalarga topshirgan. Ular tasdiq qilishga va'da berganlar. Allaqaysi bir bankka pul bermoqchi bo'lgan. Tekshirish uchun yaqin orada injenerlar chiqar ekan. Imorat, bino ishlariga o'sha injenerni chaqirganlar. Miryoqub poyezdning qayerlardan o'tishini bilib olgan edi.
O'sha suhbatda uning quloqi bir tikkaydi, juda ajoyib tikkaydi lekin. Ana o'shanda poyezdning o'tish joylarini miyasiga joylashtirgan edi. Oradan bir hafta o'tar-o'tmas bezovtalik harakatga va ishga aylandi. Birovga yetar-yetmas o'sha kelajak poyezd yo'li bo'ylaridan Miryoqub juda ko'p bir necha yuz desatin yer sotib oldi. Yerlarning hammasi deyarli suvsiz, noobod, tashlandiq yerlar edi. Shuncha ko'p yerga qancha oz pul ketdi. Ko'plar bu shoshilinch savdoni bilmadilar. Bilganlar Miryoqubni jinni bo'libdi dedilar. Shirkat poyezd yo'li solishga ijozat olib tayyorgarliklarga kirishgandan keyingina Miryoqub qilgan ishini noyib to'raga aytdi. Sen xuddi bir amerikalikka o'xshaysan, Miryoqub dedi to'ra. Lekin ko'nglingga og'ir olma. Chakki shu sartiya ichida tug'ilib qolgansan. Miryoqub ko'ngliga og'ir olish tugul bu gapga sevindi balki. Yuzlariga yana o'sha yengil qizillik yugurdi. Yangi yo'lning allaqaysi bir joyida ko'z yig'amas bir cho'l bor edi. Cho'l, qup-quruq cho'l. Suv pastda chuqurdi. Atrofdagi dehqonlardan ba'zilari u yerni ekin yerga aylantirish uchun turli davrlarda yakka-yakka urinib ko'rgan, lekin hamma qilgan mehnatlari bekor ketib, u yerdan hafsalalari pir bo'lgandi. Hali ham u yer u cho'lda unumsiz qolgan odam mehnatining asarlari, to'g'risi xarobalar ko'rinadi. Ariqlar, ekin pollari, marzalar, bir necha tup qurigan tut daraxtchalari. Miryoqub oz pul, ko'p ustalik sarf qilib o'sha cho'lni o'z nomiga o'tkazdi. Faqat bu vaqtlarda poyezd yo'lining rejalari tortila boshlaganligidan odamlar Miryoqubni jinni demadilar, balki bu bir narsani bilib qiladi dedilar. Poyezd yo'li solinib bitmasdan turib, u cho'lga necha tegirmonlik katta suv chiqdi. Avvalo o'z cho'ntagining qolaversa, otaxon mingboshining yordami bilan cho'lning o'rtasidan katta bir ariqni o'tkazib qo'ydi. Shundan keyin yersiz dehqonlarga chek bo'lib bera boshladi. Ko'p o'tmay u yerda bir qishloq paydo bo'ldi va suv chiqargan odamning shahardagi otaxoni nomiga atalib, parpi cheki bo'ldi. Noyib to'raning nomi Fyodor, sartlar parpi to'ra deydilar. Keyinchi cho'lning bir chetiga poyezd stansiyasi tushdi. Yon-beriga choyxonalar, do'konlar, saroylar solina boshladi. Poyezd yo'li ochilgandan keyin o'sha joydan paxta zavodi uchun yer tanladilar. Bolgariyalardan iborat 3 kishilik bir shirkat yana o'sha joydan ancha yer sotib olib, kattakon bir mevalik bog' va zo'r bir sabzavot polizi vujudga keltirdi. Har qalay, poyezd o'tgandan keyin bir necha yil orasida Miryoqubning qo'lida juda oz yer qoldi. Hammasi har kimga o'tib ketdi. Miryoqub yerni uncha sevmaydi. Yer qo'ldan chiqsa xafa bo'lmaydi. Shuncha yer qo'ldan chiqqan bo'lsa, uning barobariga qancha davlat qo'lga kirgandir. Buni Xudo biladi-yu, Xudoning sevimli bandasi Qorako'z Miryoqub biladi. Mingboshi o'zining rus mirzasi Sokolov, Inoq Mirshabi Mirzabobolar bilan birga saman yo'rg'i ustida o'z darvozasi yoniga kelib to'xtaganda qorong'u tushgan. Ko'chada o'ynovchi bolalarning onalari eshik tagiga chiqib, bemahalda bas endi deya tergay boshlagan edilar. Mingboshining oti to'xtar-to'xtamas tashqaridagi mirshablar yugurishib borib darvozani ochdilar. Katta darvozaning bir qanotidan chiqqan ingichka qiytirlash ovozi muazzinlarning xunuk va qo'pol tovushlariga qorishdi. Bu ovozlar orasida bolalarga qovushgan sigirlarning og'ir mo'lashlari bilan onalarini sog'ingan buzoqlarning erka ma'rashlari mungli va yoqimli eshitilardi. Mingboshi o'tdan tushar tushmas so'radi. Miryoqub keldimi? Mingboshining musulmon mirzasi Hakimjon qo'l qovushtirib turib javob berdi. Ha, shu yerda mehmonxonada uxlab yotibdi. Mingboshi o'zidan xursand kuldi. Noinsofning kech kirganda uxlashini qarang, bor uyg'otib chiq. Ikki mirshab mingboshini yechintirmoqqa boshladi. Mingboshi hali ham boyagi kulishida davom etardi. Obbo betafqi namozshomda uxlaganini mehmonxonadan ko'zlarini uqalay-uqalay Miryoqub chiqib keldi. U hali ayvondan tushmay turib, "Hormang xo'jayin!" deb qichqirdi. Mingboshi yana o'sha kulish bilan o'tirgan joyida unga tomon evrildi. "Ha, Xudo bexabar. Nima bu bemahal uyqu? Namozshom paytida-ya? Ha, xo'jayin, shunaqa. Sizni kutib o'tirib uxlab qolibman. Qachon kelib eding? Kech peshinda, shundan beri yo'lingizga ko'z tutib o'tiribman. Qani o'tirganing, uyqu nurubsan-ku? Qani, yana nima gaplar? Yangi gaplardan gapir. Yangi gapni sizdan eshitamiz. Shaharda edingiz, kimlarni ko'rdingiz? Kimni ko'rardim? Noyib to'rani ko'rdim. Nima gap ekan? Nima gap bo'lardi? Beriroq kel. Mingboshining bu amri bilan unga tomon borayotgan Miryoqub mirshoblarga ishorat qildi. Ular uzoqlashdilar. Shundan so'ng mingboshi ovozini pasaytiribroq so'zlay boshladi. Umariqning paynovidagi dehqonlar mening ustimdan ariza berganga o'xshaydi. Aftidan hammasi uni mingboshining yerlari ichadi-yu bizga tegmay qoladi. Shunaqa qilib necha yildan beri ekinlarimiz qurib yotibdi deb arz qilishganga o'xshaydi. Noyib to'raning so'zidan shu ma'lum bo'ladi. Shu yerga kelganda mingboshining qovog'i solina boshlagan edi. Qisiq ko'zlarining tez-tez yumilib pirpirayotganday bo'lganini Miryoqub ham payqadi. Xo'jayin dedi u, xotirjam bo'lib, bitta-bitta gapirib bering. Hech bokisi yo'q.
Mingboshi uning bu so'zlariga qunt qilmasdan zablik bir ovoz bilan so'radi. Kimning ishi bu? Qani aytchi. Miryoqub Mingboshining hech bir so'zini birdaniga qaytargan odam emasdi. Shuning uchun bu safar ham eski odaticha aylanma yo'l bilan javob berishga boshladi. Kimning ishi bo'lsa ham bilmay qo'ymaymiz. Ilgari Noyib To'raning muomalasini sizga nimalar deganini gapirib bering. Qaysi xotin taloqining ishi dedim senga? Mingboshi ovozini bir oz ko'tara tushgan edi. Noyib To'raning gapidan bilinadi o'zi, dedi Miryoqub. Siz bo'lgan gaplarni aytib bering. Mingboshi yana xovuridan tushmagan edi. Shunday bo'lsa ham o'sha johil ovoz bilan Miryoqubning savollariga javob berdi. Noyib To'ra aytadi. Men seni yaxshi bilaman, deydi. Sen fuqaroni yaxshi ko'radigan odamsan, deydi. Basharta arizada bitirgan gaplar rost bo'lganda ham seni ayblashga ko'nglim bormaydi, deydi. Yerlaringga qaraydigan mutasaddilar shunday qilsa qilishgandir. O'shalarni chaqirib tayinlab qo'y. Sening yeringga 2-3 marta suv berganda 1-2 marta ularnikiga ham berib qo'ysin. Odamlarning ekinini quritib yuborish yaxshi emas, deydi. Bildingmi? Endi ariza berganning kimligini ayt. Bu gaplardan hali bilib bo'lmaydi. Boshqa gaplarini ayting. Boshqa gapi yo'q. Bo'lsa ham esimda turadi deysanmi? O'ylang. Men uning hamma gapini bilishim kerak. Bilsang bila qo'y. O'sha taraflarda Yodgor Xo'ja, Umar Aliboy degan obro'li odamlar bor, deydi. Ularning ham ko'pkini yer suvlari bor, yaxshi emas, deydi. Qora fuqaro bo'lsa ish boshqa edi, deydi. Fuqaroning gapiga quloq solmayman. Lekin yurtning esli obro'li odamlarini xafa qilmanglar, deydi. Ana xolos, ko'rinib turibdi. Ariza berganlarning boshida Yodgor Echki bilan Umar Ali Puchuq turar ekan. Noyib To'ra ochiq aytib beribdi. Mingboshi kuldi. Esingga qoyilman, betafiq. Shuncha esing boru namoz o'qimaysan. Sizga ergashib shunday bo'ldim-da. Mingboshi endi juda yoyilib kuldi. Obbo benamozi, gapdan toza bergan senga xudoyo, shaylaysan, shaylaysan. Yana ovozini pasaytira tushdi. Yodgor Echki bilan Umar Ali Puchuqning bir atabini bermasam ko'nglim tinchimaydi. Bir ilojini qil, senga aytaman. Xo'p, xo'jayin, shoshmang. Men yana bir surishtiray. Surishtirishning nima keragi bor? O'shalardan boshqa kim qiladi? Ehtiyot shart, xo'jayin, adab berish qochmaydi. Masalaning tagiga yetaylik. Balki boshqa gaplar ham chiqib qolar. Mingboshi bu so'zdan shubhaga tushdi. Nima deding? Boshqa gap ham chiqib qoladi dedingmi? Bu nima degani? Ehtiyot shart deyman men, ehtiyot. Yaxshiroq surishtirsak, yaxshiroq bilamiz-da axir. Sizning ishingiz bo'lmasin. Men o'zim 2 kunda tagiga yetib, sizga arz qilaman. Hammayli surishtir. Sudiraman lekin. Ha. Mingboshi shu joyda o'zining Miryoqubga e'timodini ko'rsatmoq uchun uning yelkasiga urib qo'ydi. Bo'ldi xo'jayin, xotirjam, dedi Miryoqub. Ikkalasi ham jim bo'ldilar. Birozdan so'ng Mingboshi mirsablarga qarab baqirdi. Kim bor? Hoy. Hakimjon yugurib keldi. Bor, ovqatdan xabar ol. Qorin ochdi. Hakimjon yugurib ichkari tomonga ketgach, Mingboshi Miryoqubga yuzlandi. Qani gapir endi. Sen nima xabar topib qo'yding? Miryoqub darhol javob berdi. To'y? Mingboshi bu birgina lekin kutilmagan so'zga biroz hayron bo'ldi. To'y? Ha, to'y. Nima to'y? Kim to'y qilibdi? Men to'y qilmoqchiman. Sen? Kimga? Sizga? Abi namozi menga? Ha, sizga. Mingboshi birdan gapning sur'atini tortdi. Qo'y endi, bitta-bitta gapirib ber. Nima gap o'zi? Miryoqub yaqin o'tirib so'zlay boshladi. Shaharda bir xudo bandasining ikkala dunyoga arziydigan bir qizi bor ekan. Mingboshi erkin-erkin kuldi. Tavba de, betafiq, astagfirulloh de. Miryoqub astagfirulloh o'rniga uyat bir so'z aytdi. Mingboshi besh battar yoyilib kuldi. Abattole, obattole, xudo urdi seni, xudo urdi endi, dedi u. Miryoqub asta-asta davom etdi. O'zi 15-16 de ekan. Juda yetilgan vaqti. Unaqa yetilganlar qishloqda ham ko'p. Uning boshqa bir xosiyati bor ekan. Xo'sh, juda yaxshi bulbul singari ashula qilar ekan. Ovozi Davud payg'ambarniki singari, deydilar. Mingboshi yana kuldi. Sallallade, betafiq, sallallade. Qazosini aytaman bir yo'la, dedi Miryoqub. So'ngra davom etdi. Shuni sizga olib beray deyman. Odamlar aytaveradi. O'zing eshitdingmi ovozini? Yo'q, mening xotinim qizim eshitib har kun maqtashadi. Hammaning og'zida shu. Odamlarga ishonma, dedim-ku. Bu odamlar tegirmonchi Shamsiddinni ham yaxshi qo'shiqchi deb yer ko'kka sig'dirmay maqtaydilar. Ovozini eshitganmisang? Eshak hangrasa undan a'lo. Xo'jayin, o'zingiz bir eshitsangiz edi. Bo'lmaydigan gapni gapirma. Nimaga bo'lmasin? Qiz o'zi hozir shu yerda, qishlog'imizda. Katta xotiningizga ayting. Mehmon qilib chaqirsin, eshitasiz. Qishloqda kimnikida? Xolmatnikida. Shu xolmatnikida? Shu o'zimizning xolmatnikida-ya. U bechora ochidan o'lolmay yuribdi. Mehmon chaqirib nima qilar ekan? Bitini berib boqadimi? Shuning uchun siz chaqirtirsangiz, xolmat ham xursand bo'ladi, mehmonlari ham.
Unday bo'lsa, men katta xotinimga aytayin, chaqirtirsin, eshitaylik. Miryoqubning quloqiga keldi. Kattaning rashki kelmasa, dedi. Eng kichigidan boshqa hech qaysisining rashki kelmaydi. Har qalay katta xotiningiz esliroq. Yo'g'asa, dedi mingbosh o'rnidan turib. Men bir ichkariga kirib chiqay, ovqatdan shu choqqacha darak bo'lmadi. Sen o'tira tur, ketib qolma. Ichkariga asta bosib yura boshladi. Hali ham boyagi odaticha xursand bo'lib kular va bir uchta obbo betasqi deb so'zlanardi. Mingbosh ichkariga kirib katta xotinimni chaqirganda, mehmonlar Poshxonning uyida sertakalluf bir dasturxon ustida edilar. Dasturxon solib xizmat qilishmoq uchun chiqqan Umriniso bibini bir narsadan gumonlanib Poshxon quvib chiqargan. O'z ibining boshiga kelajak falokatni unga yoki uning yaqin o'rtoqlariga qanday qilib aytishini bilmasdan o'z uyida parvona singari aylanardi. Poshxon bilan Xadichaxonning boshlari osmonda. Sultonxonning katta daranglagan uylari bo'mbo'sh, o'zi bu hangomalardan xabarsiz. Dutorchi qizlar halitdan dasturxon yig'ilmay turib, dutor sozlamoqda edilar. Mingboshining chaqirig'iga birdan ikkala xotin labbay deb yugurdi. Faqat mingboshi katta xotinini imo qilib, "Bittan kel" dedi. Poshxon orqaga qaytdi, lekin bu suhbatdan ko'ngli uzolmasdan yaqin bir joyga berkinib turdi. Mingboshi odatda xotinlarga kalda gapirar, ular bilan ezilib o'tirishni o'z erkaklik sha'niga sig'dira olmas edi. Xolmatnikiga kelgan shaharlik mehmonlarni chaqirtirib, "Yaxshi bir ziyofat qilinglar" dedi. Shahardan kelib, xolmatning quruq nonini yeb kelsa yaxshi emas. So'ngra Xadichaxonning javob berishini kutib o'tirmasdanoq, "Ovqating nima bo'ldi?" deb so'radi. "Jadallat, qorin och." Xadichaxon muloyim kulimsiradi. "Mehmonlar biznikida, shu uchun ovqatimiz bugun kechroq bo'ladi. Men sizlarga non choy chiqaraman." Mingboshi mehmonlarning o'z uyida ekanini eshitib hayron bo'ldi. "Mehmonlar shu yerda? Qachon kelishdi?" "Namozshomga yaqin." "Yaxshi, yaxshi." Birozdan so'ng yana takror qildi. "Yaxshi, yaxshi." So'ngra birdan ashulachisi bormi yo'qmi deb so'radi. "Bor" dedi Xadichaxon. "Ashula qilganda meni chaqirtir, durustmi?" Shu so'zni aytgach xotinining javob berishini kutmasdanoq burilib tashqariga tomon yurdi. Butun umrlarida deyarli bunday sertakalluf ziyofatni ko'rmagan yosh qizlar takallufga yarasha betakalluf bilan o'lgudek quturib o'yin kulgi qildilar. Horib charchab zo'rg'a-zo'rg'a oyoq tashlab qo'shxonalariga qaytgan vaqtlarida yarim kechadan ancha o'tib qolgan edi. Uyda qolgan ikki kampirga sahar turib aravani qo'shtirishga buyurdilar-da o'zlari ko'zlarini yumar-yummas og'ir uyquga ketdilar. Bular yoshlikning beparvo quchog'ida ma'sum go'daklarday har narsadan xabarsiz to'lib toshib uxlarkan, so'ri tomon ikki kampirning kishli bir un bilan allaniga besaramjon bo'lib pichirlashgani eshitilardi. Ularning biri o'zimiz bilgan umrini safibi bo'lib, sevimli zebining yosh umriga qaslangan yomonlar to'g'risida gapirardi.